aynen mana shu jihatlar yetishmayapti. Biz uchun juda ma'naviyatli xatmiz. Assalomu alaykum. Keyingi paytlarda juda ko'p iqlimiy o'zgarishlarga guvoh bo'lyapmiz. Yog'ingarchilikning kam bo'lishi, chang to'zonlari, yozda jazirama oqibatida ekologiya buzilyapti, nabotot va hayvonot olamiga ziyon yetyapti. Bu masalaga yechim bormi? Agar masalaning yechimi topilmaydigan bo'lsa, bu qanday oqibatlarga olib keladi va O'zbekistonda sohaga daxldor bo'lgan mutaxassislar tomonidan masala yechimi borasida qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Demak, biz bugun aynan mana shu haqida gaplashamiz. Studiyamizda har doimgidek 71-214-9845 telefon raqami ishlab turibdi va mavzuga daxldor bo'lgan savollaringizni assistentimiz Dildo Durdona Zokirovaga yozdirasiz degan umiddamiz. Bizni ayni damda ijtimoiy tarmoqdagi manzillarimizda ham jonli efir orqali kuzatishingiz mumkin. Barchangiz xush kelibsiz. Ro'za-i Ramazon oyi barchangizga muborak bo'lsin. Biz bugun mana mavzuyimiz ekologik muammo, sabab va oqibatlar haqida gaplashamiz. Aynan mana shu masalaning yechimini topishda juda ko'p tashkilotlar bevosita mutasaddi bo'lganligi uchun bugun ekspertlarimiz safi biroz ko'proq. Keling, mana shu joyda masalaga kirishdan oldin ekologiya va atrof muhit bu umumiy tushunchami degan savolga javob bersak. Marhamat. Agar mumkin bo'lsa, ekologiya umuman juda keng tushuncha. Ekologiyaning qanchalik muhimligi, qay darajadagi zarurligini mana oxirgi yillarda, oxirgi 2 yilda ko'rsatib qo'ydi. Ayniqsa pandemiya sharoitida qanaqa masalan shu o'tgan nimalarda, shu shifoxonalarda, shu bir soniya kislorodga zor bo'lgan o'sha onlarimiz, onlar o'sha kimlardir, Alloh rahmatiga olsin. Boshimizdan o'tdi. Shu narsani o'zi taqozo qilib qo'ydi, ko'rsatib qo'ydi, qanchalik ekologik jarayonlar, ekologik holat muhimligi respublikamizda. Endi ekologik sohani, ekologiya sohasini yo'nalishiga keladigan bo'lsak, yuzlab yo'nalishi bor. Bilasizmi, ekologiyada atmosfera havosini tozaligi, yer meliorativ holatini yaxshilanishi, havoda karbonat angidrid va kislorod miqdorining nisbatan balans berish qiymati va ularga baho berish usullari. Xullas, chiqindilar ular bilan bog'liq bir qancha yo'nalishlar, juda katta yo'nalishlarni o'ziga qamrab oladi. Shularning ichida inson uchun umuman hayvonot, o'simlik olami, hayvonot olami insoniyat uchun ham eng muhim bo'lgan ko'rsatkich komponent bu o'sha daraxt va butalar ko'chatlarining ekish hisoblanadi. Mana shu ekologiyaning buzilishi, tabiatning ifloslanishi eng ko'p kimga zarar yetkazdi? Insoniyatgami, hayvonotgami, nabototgami? Qaysi biriga? Bilasizmi? Ekologiyani, muvozanatni buzilishi aslida muvozanatni insoniyatni o'zi buzdi. Tabiatimiz hozirgi kunda alamini olyapti, qasdini olyaptimda. Ko'zim dilda aytganda. Chunki bizda nima ko'p? Albatta rivojlanishimiz kerak. Qurilishlarimiz ko'p, yerlarni o'zlashtirishimiz kerak, qishloq xo'jaligi ishlab chiqarish hajmini kengayish, eksport, import, ijtimoiy, iqtisodiy jihatdan mamlakatimizning har bir hududini kerak bo'lsa tuman, maskan, qishloq fuqarolar yig'inini rivojlanishi biz uchun muhim. Shu bilan birgalikda bu ekologiyaga ham salgina shuni teginib qo'yapmizki, ular vaqti kelsa, joyi kelsa ilmiy fanda o'sha qasdini olyapti. Qaysiki ma'noda o'sha yashillik darajasini kamayib ketganligi. O'tgan yig'ilishlarda, o'tgan chiqishlarimizda tilga olinganidek, respublikamizda hozirgi kunda 8%ni tashkil etsa yashillik darajasi. Endi buni biz 30%ga chiqarishni niyat qilganmiz. 8% bu respublika bo'yicha aytyapsiz. Respublika bo'yicha. Umumiy maydonlarimiz qancha yashil maydon bo'lishi mumkin bo'lgan maydonimiz qancha? Shuning 8% bu juda kam. Kam, juda kam. Respublikaning umumiy maydon 44 million gektar bo'ladigan bo'lsa, uni atiga 8% yashillik darajasi bilan qoplangan. Endi boshqa davlatlar bilan taqqoslaydigan bo'lsak, boshqa davlatlarda bu foiz qanday natijani ko'rsatadi? Endi aytmoqchiman, mana dunyo miqyosida tajribaga qaraydigan bo'lsak, gigant davlatlar bor. Masalan, Rossiya davlati, Kanada, Xitoy, mana Amerika davlatlarida, Gruziya, oddiy mana Kavkaz orti davlatlari bo'lgan Gruziya davlatida ham 35%ni tashkil etadi yashillik darajasi. Rossiyada o'rtacha 35-40% boshqa davlatlarda. Qirg'izistonda ham undan nisbatan kamroq. Lekin eng kami o'rtacha nisbatan kami bu O'zbekistonda. O'zbekiston kam daraxtli davlatlar qatoriga kiradi. Ana shuning uchun ham qay darajada muhimligini biz oxirgi yillarda ilgari ham ekilgan ko'chatlar, oxirgi yillarda katta e'tibor, davlat miqyosida katta e'tibor qaratildi. Bizda aynidam reklama e'loni
reklamadan so'ng demak bahsga kirishamiz yana. Biz yana efirdamiz. Ayni damda O'zbekiston telekanalida munozara maydoni loyihasi navbatdagi sonini tomosha qilyapsiz. Mana hozir yuqorida shunday fikrlar bo'ldiki, ekologiyaning buzilishida eng katta sababchilardan biri bu insonning o'zi dedik. Lekin baribir yana qanaqadir bir faktorlar bor-ku. O'sha ekologiyamiz buzilishida eng ko'p ta'sir qiluvchi omillar. Shuni sanab o'ta olamizmi? Albatta, eng global omillar bor ekologiyani buzilishda. Eng katta omillardan biri iqlim o'zgarishi. İqlim oxirgi yillarda keskin ravishda yozning jazirama issiqning pasayib ketishi, qishda ayrim holatlarda yog'ingarchilik bo'lmayapti. Yog'ingarchilikning umuman bo'lmasligi, bilasizmi? O'zbekiston sharoitida o'rtacha tog', cho'l, tog', vodiy, to'qay hududlari bor, 4 ta hudud mintaqamiz bor. O'sha hududlarda o'rtacha olganda 150-200 mm tashkil etadi yog'ingarchilik, yillik o'rtacha yog'ingarchilik miqdori. Bu juda kam. Gidrometeorologlarni o'sha umuman cho'l hududini ta'kidlab, cho'l hududini inobatga oladigan bo'lsak 80 mm tashkil qiladi bir yillik. Bu juda kam. Xitoyda va boshqa Kavkaz orti, Yevropa cho'l hududlarida, pastki qismidagi cho'l hududlarida ham bunchalik emas. Ularda 300-400 mm tashkil etadi. Qaysiki ma'noda ular to'g'ri, okeanga yaqin bo'lishi mumkin. Buni boshqa tomondan nuanslari bor, lekin baribir bizda kam. Qaysiki ma'noda o'simlik hayvonot o'simlik olamining o'sha cho'l hududlarimizda, tog' hududlarimizda ko'karishi nisbatan kamligi, pastligi ham shuni iqlim sharoitining to'g'ridan-to'g'ri ta'siri bo'ladi. Yo, lekin ilm fan buni maxsus bir o'rgansa kerakdir-ku, chunki doimiy ravishda bahorda yomg'ir, qishda qor yog'ib yurgan mamlakatlar qatoriga kiramiz masalan de. Lekin keyingi paytlarda o'sha yog'ingarchilikning kam bo'lishi, bahorda endi bu yil agar bir chiroyli bahor kelganini inobatga olmasak, o'tgan yil ham deyarli kuzda ham yoki bahorda ham deyarli yog'ingarchilik bo'lmadi. Mana shu nima bilan bog'liq? Mana ilm fanda o'rganilganmi yo yer shar aylangani sayin Hindiston ob-havosi bizga ko'chib, bizning ob-havomiz Hindiston bilan almashishi ham mumkinmi? Ilm fanda shu narsa o'rganilganmi? Qanday buni sabablari bor? Birinchidan yer dumaloq bo'lganda har bitta mamlakat o'ziga xos boy aytganda tabiiy xislatlari bor. Lekin u doimiy harakatda, soatiga ma'lum 1 kilometrda 20 soatda o'z o'qini atrofini aylanib turadi. Lekin insoniyat shunday rivojlanganda, shunday texnika yaratdiki, har bitta yaratgan texnikasi kamida 10 ta odamni havosini yo'q qiladigan bo'ldi. Ya'ni jangga qarab bizning harakatimiz tezlashdi. Bu o'ziga yarasha tezlashish havodagi bu yerda kislorod hamda karbon angidrid muvozanatini buzib yordi-da. Shuning uchun hozir turli kutilmagan joylarda ba'zan yomg'ir kutiladi. Hech masalan issiq bo'lmagan Antarktikada necha yuz million yillab yig'ilmagan, to'g'ri erimagan qorlar erib ketmoqda. Bu ta'sirni bitta O'zbekistonni aybi deyishganmi, bu butun dunyoni, ayniqsa rivojlangan mamlakatlarni o'zini rivojlanish uchida bitta insoniyat uchun tabiatni qurbon qilyapti. Men shunaqa deb o'ylayman, chunki bu ko'pgina olimlarda qarashlari bo'lganda insoniyat qarang, bundan 60 yil oldin yer sharida bor yo'g'i 2 milliard aholi yashagan. Hozirgi kunga kelib tur 8 milliardga bo'ldi. O'zbekistonni olib ko'rsak 10 million edi. Hozirgi kunda bu 35 millionga bo'lib turib 3.5 barobar ostida bitta odamga to'g'ri keladigan yer, masalan 40 sotikda masalan bir odamni oilasini tebratish mumkinchi, hozir 10 sotikka tushib qoldi. Biz rivojlanyapmiz. Bu odamlarni baribir oziqlantirishimiz kerak, o'z vaqtida uy joy qurish kerak, yer bo'ladi. Eng asosiy muammo O'zbekiston eng katta muammosi bu suv muammosi. O'zbekiston suvga juda tanqis mamlakat. Agar bizda suv bo'lganda, boyagi yuqorida aytib o'tilgan, hamkasimiz aytib o'tilgan 44 million gektarda mana bizda 21 million yaylovlar bor. Yaylovlarda hech bo'lmasa 1 tonnadan hosil olsam, biz 21 million tonna hosil olib turib, oziqa yetishtirishdi. Ya'ni 10 tonnadan biz bitta oziq go'shtlarga sarflaydigan bo'lsak, biz 22 million tonna go'sht qolgan bo'lardi. Afsuski, bizda mana shu O'zbekistonda suv masalasi yaqin necha yilda kuzatildi suv muammosi. Suv masalasi bu oldindan bor. Bu ayniqsa men sobiq ittifoq davridan bo'lganda bu bekorga birinchi Sirdaryo, Amudaryoni pasatga tushadigan suvlarni bekorga bizning imini, ya'ni suniy
ravishda uriladigan yerlar oshish hisobiga, chunki biz davlatimizda bu yerda xalq oshib borayotgan xalqimiz oziq-ovqat ta'minoti uchun bu zarur edi. Lekin o'sha paytda olimlar qilgan hisob-kitoblari bo'yicha oroldagi suv qanqisligini ko'ra bilmagan, xatolikka yo'l qo'yganligi uchun hozirgi kunda oroldagi bu muammo vujudga keldi. Yer tagidagi oldin suv tuzi bosib turgan bo'lsa, bu tuz ko'tarilib, u bilan birga chang ko'tarilib, buni oqibatini bu yil masalan 60 yılda mesela men görmeyen narsa Toshkentda şehirde birinchi marta qum tuz jallalarini ko'rdik de. Bu holat bu yildan yilga agar xuddi aytganda bu ko'kalamoz ishlarni amalga oshirmab hamda biologik yerlar tuprog'ini biogumusini oshirib yerda ishlatib ko'rmasak bundan ahvol yana chatoq bo'lishi mumkin degan bashoratlasham. Mana hozir aytayapsizki o'sha yashillikni ko'paytirmasak deyapsiz-da. Biz qaysi yashillik haqida gapiryapmiz? Chunki ko'z bo'yamachilik uchun ham ekilayotgan ko'chatlarni ko'ryapmiz-da. Bu birinchidan har bitta viloyat hokimi yoki biror tuman hokimi bo'lsa o'zini yerdi tuproq sharoitidan kelib chiqqan holda o'simliklar ekish kerak. Masalan, Qoraqalpog'iston zonasida cho'lda hududda hamda tuzga chidamli ekinlarni biz tavsiya qilib, bu bo'yicha Qoraqalpog'istonda ishlar qilinyapti, lekin ko'z bo'yamachilik oldini olish uchun ilmiy yondashish kerak. Bu yerda tuproqshunoslik, o'rmonshunoslik institutlari o'z tavsiyalarini berib, haqiqatan o'sha yerga mos ekinlarni ekish kerak. Mana hozir butun respublika bo'yicha yashil makon dasturi doirasida ishlar ketyapti-da. Bizda mana shu dastur doirasida necha turdagi ko'chatlar ekilyapti? Kimda bor shu ma'lumot? Mumkin bo'lsa hozir yashil makon umummilliy loyihasi doirasini e'lon qilaman. O'sha umummilliylik darajasiga ko'tarildi, loyihani e'lon qilinishi ham. Mana shu aytilayotgan muammolar va jamlangan holda kelib chiqqan yo'q, mana savolimga konkret javob bersangiz-da, nechta turdagi daraxt ko'chatlari? U 40 37 turdagi, 24 turda. Bu borada biz hukumat farmoyishini qabul qilganmiz. Farmoyishda 24 turdagi asosiy. Deyarli barcha hududlarga bir-biriga chambarchas bog'liq bo'lgan daraxt va butalar turlari tanlab olingan. Undan tashqari boshqa turlar ham degan jumla nimasi bor, kategoriyasi bor. Unda umuman jamoada 40 dan oshiq daraxt va butalar turlari ekilmoqda. Xo'p, mana shu daraxt va butalarning eng minimum narxi va maksimum narxi qanaqa? Endi albatta ko'chatlarni narxi mevali bo'ladimi, manzarali bo'ladimi? Ko'chatlarni narxi ishlab chiqaruvchi tashkilotning sarflagan xarajatlari, yana tan narxi va bozor narxlaridan kelib chiqqan holda belgilanadi. Hozir iqtisodiy erkinlik. Ya'ni aytmoqchisizki, agar mening tashkilotim imkoniyati sal pastroq bo'lsa, men 1000-2000 narxlanadigan ko'chatdan olib ekaman, to'g'rimi? Shunday. Men demak, u mening iqlimimga to'g'ri keladimi? Yo'q. Mening viloyatimning iqlimiga to'g'ri keladimi? Yo'qmi? Men unga ahamiyat bermayman. Chunki iqtisodiy savolingiz shunday bo'ldiki, ko'chatlarning narxi to'g'risida gapirdim. O'shani sizdan so'radim. Mani so'ra, men ko'chatning narxi. Siz aytyapsizki, o'zining holatidan kelib chiqib. Qanaqa belgilanishini men aytdim. Qanaqa belgilanishini? Bir dona terak ko'chati borsin mana Namanganda 2000 so'm yo boshqa joyda 5000, 3000 har xil uni joyin sharoitda kelib chiqqan holda belgilanadi. Menda 2000 so'mdan ko'chat narxi, tan narxi 1000 so'm yo 500 so'mga to'g'ri kelsa, bozorda 2000 dan sotilsa, men 1000 so'mga sotmayman albatta. Qanaqadir stimul bo'lish uchun o'sha narxni tenglashtiraman. Bu bir. Ikkinchisi, ekiladigan daraxt va butalarni albatta iqlim sharoitidan kelib chiqqan holda ekish zarur, shart. Sababi umuman respublika miqyosida mana o'rmon fondi yerlarida 12 million gektar yer bo'ladigan bo'lsa, har bir hududni o'rmonlar ham respublikaning o'zi 85% cho'l hududidan iborat. O'rmon fondining ham 86-85% cho'l hudud. Demak, ekiladigan yerlar ham cho'l, tog', vodiy aholidan uzoq yerlarda ekanmiz biz. Qoraqalpoq, Qizilqum cho'llarida masalan saksovul, Cherkez, Qandim, tog' hududlarida bodom, pista, yong'oq, bodomcha, Buxoro bodomi yoki boshqalar, boshqa hudud, terak, pavloniya, introduksiya qilingan o'simliklar bor. Bu borada o'rmon xo'jaligi ilmiy tadqiqot maksimum narxini aytmadingiz. Minimumini bildik, maksimum narxi. Nimani? Ko'chat. Ko'chat har xil. Mana misol uchun Qirim qarag'ayini oladigan bo'lsangiz, minimum masalan terakda xo'p, eshitgan bo'lsangiz 2000 dedik, maksimum narx. Maksimumda Qirim qarag'ayi balandligiga qarab 1 metrli, 2 metrli qarab 250, 300 million undan oshgan bo'lishi. Bu eng qimmat ko'chati? Albatta, yo undan qimmatlari ham bor. Undan qimmatlari ham bor. Butun respublika bo'yicha oladigan bo'lsak, o'sha 40 dan ortiq ko'chat turlaridan nechidir million dona ekishga to'g'ri keladi, to'g'rimi? Xo'p, endi qanchalik biz mana yuqorida aytganimiz qanchalik biz vijdonan yondashyapmiz? Avvalo ekishga,
Biz çünkü ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdik. Aynı bir ko'chatni 30 kishi ekib rasmga tushganini ham ko'rdik. Ildizi yo'q ko'chatni toshliq yerga borib shunchaki suqib qo'yganlarni ham ko'rdik. Ko'chat ekib atrofini sementlab qo'yganlarni ham ko'rdik. Ana shu oddiy yuragini hozir yurakdagi bir gaplarni qo'zg'atdingiz Nilufar opa. Bilasizmi, shu vodiy viloyatlarida adashmasam yaqinda bir o'sha video nima qisqa metrajli videoni ko'rdim. O'sha ko'chatni ekib qo'ygan. 2021 yil noyabr oyida ham takrorlandi va yaqinda ham mana shu narsani ko'rdim. Ko'chatni ekib qo'ygan 1,5 metrlik ko'chat quruq tayoq novdasida namlik yo'q. Ya'ni vegetatsiya, hozir vegetatsiya davri boshlangan. Soka dvijeniya, ya'ni novdasida harakat bo'lishi kerak, o'z uchun harakat rivojlanish bo'lishi kerak. Yaxshi ekilmagani uchunmi? Quppa quruq bo'lsangiz qarz etib sanadi. Nima? Shunchalik vijdonsizlikka keldik. Bu nimadan dalolat? Bu ana nima deydi, tomiri shamollab ketgan ko'chatni ekkanmi yoki kerak ekishi kerak bo'lmagan joyda ekkanmi? Tomiri shamollab ketgan ko'chatlarni ekkan avvalambor u yerda pul maqsadga bog'liq. O'sha tashkilot balki pul saflamasi uchun to'g'ridan-to'g'ri kelib, hali quruq, qurib ketgan ko'chatni, o'sha yog'ochni olib kelib suqqandi. Bunda olishyapti, o'sha ildizi yo'q o'sha joyda. Sizningcha biz bugun nima uchun yig'ildik? Biz mana bugun ekologiyani yaxshilash uchun gaplashyapmiz-da. Bu hukumat darajasida yashil makon umummilliy loyihasi shunchaki qabul qilingani yo'q. Rahbarlarni o'ziga qolsa mashinasida yuradi masalan. Ular konditsionerni yoqib olib ham yurishi mumkin, lekin oddiy xalq masalan yurganda ko'chani o'sha daraxtlarning soyasida yurishi uchun, yozda salqin bo'lishi uchun, qishda ham qaysidir ma'noda o'sha yog'ingarchiliklardan para qilish uchun, soya qilish uchun ham qilinadi. Qolaversa biz eng nima deydi, yashil makon bo'yicha eng past ko'rsatkichni ko'rsatadigan davlat hisobida ekanmiz. Qachon bizning rahbarlar tushunib yetadi? Qachon bizning mas'ullar tushunib yetadi shu pul sarf bo'layotganligini? Albatta. Bitta ko'chat bu pullar davlat hisobidan ketayotganligini, soliqchilar hisobidan, bizning to'layotgan soliqlarimiz hisobidan ketayotganini kimning hisobidan bo'lishidan qat'iy nazar, unga mablag' eng asosiy insoniyatning vaqti sarflanyapti. Bitta ko'chat uchun kamida 2 yildan 10 yilgacha vaqt ketadi. Qirim qarag'ancha 1,5 metr bo'lishi uchun 7 yil kamida vaqt ketadi. Uning uchun qancha aytganingizdek mablag' sarflanadi. Endi o'sha yashil makon doirasida ekilayotgan ko'chatlar ekilayotgan umuman muammo, tizimli muammo saqlanib qolmoqda ochig'ini aytishimiz kerak. Ko'p joyda mana 21 yil noyabr dekabr oyida ekanimizda mana Namangan viloyatida ham takrorlandi. Qashqadaryo yoki boshqa viloyatlarda ham, Navoiy viloyatida ham iqlim sharoitiga mos bo'lmagan ko'chatlarni ekilishi birinchisi. Suvsizlikka va qurg'oqchilikka chidamlilarni ekishimiz kerak. Biz qo'llanma qilib har bir viloyatga berib qo'yibmiz mahalliy hokimliklarga. Ikkinchisi sug'orish tizimini ko'p joylarda yo'qligi. Uchinchisi mas'ulligi. Mas'ul bo'lsa parvo. Mana shu 3 ta narsa tizimli muammo, afsuski haligacha qisman bor. O'tgan yillarga nisbatan yaxshi. Viloyatlarda ham ekologiya partiyasini filiali bor. Har bitta tashkilotni o'sha viloyatlarda bor. Albatta bor. U yerdagi mutaxassislarning bilimi yetmaydimi? Masalan, baraka topkur, siz nima qilyapsiz? Mana shu 3 ta muammoni bartaraf etmas ekansiz, ekmang shu ko'chatni deyishga aqli yetmaydimi yoki viloyatdagi rahbarlar ularni nazar pisand qilmaydimi? Bu bir. Keyin biz bilamiz. Yashil makon doirasi deymizmi yoki boshqa tadbir deymizmi? Bahorda mana bizda ko'chat ekish bor. Nima uchun hamma joyga yoppasiga archa ekishimiz kerak? Ana buni obyektiv subyektiv sabablari bor. Mumkin bo'lsa men gapirmoqchiman. O'sha bu hamkasbimizga so'z berishdan oldin o'sha obyektiv subyektiv sabablar bor. To'g'ri aytayapsiz, ekologiyani tilga oldingiz. Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish qo'mitasi respublika bo'yicha davlat nazoratini, bizda o'rmon fondi yerlarida idoraviy nazorat. Lekin biz uni tashkiloti, buni tashkiloti, uni ishi degan narsa yo'q. Hozir tizimli ish, tashviqot, targ'ibot, kerak bo'lsa to'g'ridan-to'g'ri joyda ishtirok etyapmiz. Obyektiv sababi deganimki, ekologiya qo'mitasining vakillari joylarda, tumanlarda bittadan xolos. Bittadan shtat birliklari yetmaydi. Har bir adashmasam ekopartiyadan har bir butun viloyatga bittami? Bitta tumanda bitta edi. Hozir ekopatrul xizmat tashkil bo'ldi adashmasam Shavkat aka. Xo'p, endi kechirasiz aka, butun boshli viloyatda bitta tumanda bitta deydigan bo'lsak, bu bemalol xohlagancha ko'chatni ol, ek, nobud qil degani emas-ku. Yashil makon umummilliy loyihasi bo'yicha mana 2021-2022 yil 1 martdan boshlab ekologiya qo'mitasi tomonidan elektron platforma yaratildi. Bu mana har yilin 200 million dona daraxt va butta ko'chatlarni ekish reja qilib olganmiz. O'sha reja bo'yicha
Kuzda 75 milyon, baharda 125 milyon. Hazır günde, mana şu bugün gün geçe, respublika boyunca karib 125 milyon ko'chatdi, 115 milyonu ekildi. Siz aka 100 milyon ko'chatam ekishingiz mumkin. Lekin menga monitoringini ayting, shu ko'chatingizni qancha tutdi? O'sha 115 milyon ko'chatdi, hozirgi kunda tumanlarda tashkil qilingan, hokimliklarda tashkil qilingan shtablar bor. Shtablar tomonidan elektron platformaga 110 milyonni kiritildi. Lekin 110 millionni hammasi tutdi deb keldimi? 89 millionni ekologiya qo'mitasining xodimlari tomonidan hududlarda, tumanlarda borib joyida holatni o'rganib, iqlim sharoitiga mos keladimi, sug'orish tizimi mavjud, mavjud emas, qanaqa turdagi daraxt ekilgan, har bittasini rasmga tushirib, lokatsiyasi bilan elektron platformaga kiritmoqda hozir. 89 million deganim, masalan 110 millionni kiritish mumkin edi. 110 milliondan masalan qo'shib yozish bo'lgan bo'lishi mumkin yoki qurigan daraxtni ekkan bo'lishi mumkin. O'shanaqa holatlarni aniqlaganda joylarda har bitta mana shu boya Zafar aka aytib o'tdi, mas'ul biriktirish deb turib, ekilgan daraxtni holatini borib o'rgangan vaqtida o'sha kim tomonidan ekilgan bo'lsa, o'sha bir joyida mas'ul biriktirib, o'shalarga sug'orish tizimi, parvarishi hammasini yuklatib ketyapti. Demak, 225 million ko'chatdan 89 millionni tutibdi. 125 milliondan. 125 million. Ekilgan 115 milliondan 89 millioni hozirgi kunda platformaga kiritilgan. Hali davom etyapti, xabaringiz bor, dolzarb 40 kunlik e'lon qilindi. 25 martdan 5 maygacha 125 milliondan ham ziyod ekilishi mumkin. Bundan tashqari mana yaqinda 18-19 mart kunlari. Aka bo'ldi, qo'ying bu gaplarni, menga boshqa savolimga javob bering. Mana ko'chatlarni ekyapmiz, boshqa qilyapmiz. Bizning umuman O'zbekiston iqlimi uchun eng yaxshi o'sadigan, bizning iqlimga bardoshli, shu bilan birgalikda kislorodni ko'p ajratadigan ko'chat turi qaysi? Şu hozir agar archa ekilayotgan bo'lsa, archa deb tutib olmaylikda, vijdonni o'rtaga qo'yib aytaylik. Biz ilgari ko'chada juda ko'p ko'rardik mevali daraxtlarni. Kerak-keraksiz joyda masalan ekilardi, manzarali daraxtlar. Hozir ularning o'rniga archa turibdi-da endi, yastani. Endi savolingizga mevali daraxtlar bilasiz, u kislorod uchun ekilmaydi. Asosan mayli, men shuning uchun sizdan so'rayapmanki, bizning iqlim uchun eng kislorod ko'p chiqaradigan ko'chat qaysi? O'zbekistonda eng ko'p kislorod chiqaradigan daraxt bu dub deymiz, eman. Eman daraxti iqlim sharoitiga mos qilib ekkanda, masalan, eman daraxtini qayrag'och, eman, chinor, katalpa, shumtol, kulyon shunga o'xshash daraxtlar ekilyapti. Undan tashqari qatrang'i, har jida, har xil nimalar bu iqlim sharoitimiz, masalan, iqlim sharoitiga qarab ekkanda Qoraqalpoq, Xorazm, Buxoro, Navoiy viloyatlarida asosan qayrag'och, jida, boya qatrang'i shunaqangi nimalar ekilyapti. Samarqand, Jizzax, Qashqadaryo viloyatlarida ko'proq mana shu katalpa, lipa, eman, chinor daraxtlari ekilyapti. Toshkent shahar, Toshkent atroflarida ham xuddi shunday yaproq barqli daraxtlar va nina barqli daraxtlar ekilyapti ko'proq. U vodiy viloyatlarida ham ko'proq yaproq barqli daraxtlar ekilyapti. Agar mumkin bo'lsa, yaxshi masalani ko'tardingiz. Archa monopoliyasi degan narsa bir paytlar chiqib qoldi-da. Bir paytlar emas, o'tgan ko'rsatuvda. Hali ham davom etyapti deyoramiz. Hali ham bor. O'sha archa monopoliyasi hamma joyga nima deydi, ko'chani tilida aytganda moda bo'lib qoldiki, archa oddiy odamlarning tilida archa deymiz, lekin uni 10-10 yaqin turi bor. Eldar qarag'ayi, qirim qarag'ayi yoki bo'lmasa pexta, kipariz. Bu archalarni o'sha mana karantin xodimlari juda yaxshi bilishadi. Chetdan bir paytlar o'sha ko'chatlar olib kelinganda, shu bilan birgalikda kasalliklar sekin-sekin tarqab, un shudring shunga o'xshagan kasalliklar tarqagan. Va shuni natijasida sekin-sekin archaga hujum boshlandi. Shunaqa xunuk ba'zi joylarda men o'zim ko'rgan Navoiy viloyati, Samarqand viloyatida qator ko'chada chiroyli archalar, 6 oydan keyin borsangiz sarg'ayib qolgan, hali xafa bo'lib turibdi. Ana shularni bu yilgi, bu safargi o'sha yashil makon joriy yilda aytganday yashil yillik tadbiri, umummilliy tadbiri e'lon qilingan. Ana shu tadbirda biz archa ekish nimasidan anchagina qochdik. Yaproqbarligiga o'tdik. Suvsizlikka, qurg'oqchilikka chidamli o'sha yaproqbarli ko'chatlarni ekishga reja qildik va bu ishlarni amalga oshiryapmiz. Mana endi yana bir narsa borki, biz mana juda ko'p chorvadorlar bilan gaplashganda o'sha katta-katta qo'y,
plantatsiyasi bor odamlar bilan gaplashganda o'tgan yil ayniqsa juda qiynalishdi. Chorvaga yem topilmadi. Shu demak, bizni ekologiyamiz, iqlimimizni buzilishi qaysidir ma'noda bu sohaga ham o'zini ta'sirini ko'rsatdimi? Salbiy katta ta'siri bor. Birinchidan mana Shavkat aka yuqorida aytib o'tdi, bizda yer hajmi yetishmaydi chorva mol uchun. Omiqda yem degan paytda uning ichida omiqda yem 14 million hozir qora mol, 23 million qo'y, hamda 90 million yoki yaqin parant ishlanadigan bo'lsa, mana shu birinchi aytgan qora mol ratsionining ichida 40%gacha omiqda yem bo'lishi kerak. Bu oddiygina hisob-kitobdan shunday ko'rsatganda ham bitta molga o'sha kunga beradigan mahsulotiga qarab, sutiga qarab beradigan bo'lsa, 200 grammdan masalan yem bersa ham ichida 10 kilo ko'payib bir o'tda yarmini biz yem deb berishimiz. Yem yetishmaydi, chunki ekologiyani buzilishi yerdagi biogumus, ya'ni suvsiz kamsizlik biogumusi qildida o'ziga yarasha yerdan olinadigan o'g'itlarni o'zida kam olib, bu don pishmasdan qolyapti. Yoki yetarlicha bo'lmaydi-da. Ikkinchi tomoni don bizni O'zbekistonda qazib olinayotgan 7 to'shi olinayotgan 9 million tonna atrofidagi bu elimizni birinchi avvalo nonni ta'minlash uchun. Makkajo'xon olishimiz mumkin, sulini ishlatishimiz mumkin. Lekin asosiy bug'doy, uni ta'sir etadigan, buni uchun biz olib kelishga baribir majburmiz. Chunki yer sharoitimiz bizga bu imkoniyatni bermaydi. Biz oziqaviy donlar ustida ishlashimiz kerak. O'zbekiston sharoitiga mos. Chunki O'zbekiston sharoitida har qanday Rossiyada chorvadorlar oldida muammo bo'lmaydimi? Yo'q, bo'ladi, baribir paka yerdagi yetishmovchilikka o'rnini bosish uchun oziqa donlarini import qilmasak. Chunki biz birinchi navbatda donni qisman bari olib kirishga majbur bo'lamiz. Chunki biz yerimiz yetmaydi. Birinchi muammo. Ikkinchisi, agarda biz o'zimizda yetishtiradigan, oziqaviy qiladigan bo'lsak, donlar ustida o'zimizni donlarni yetishtiradigan bo'lsak, bu muammo yetarli bo'ladi. Shu to'shi yechim topiladi bo'ladi. Lekin biz mana chet eldan agar olib keladigan bo'lsak, qaysidir bir navni u bilan qo'shilishib, uni qanaqadir kasalligi ham kelishi mumkinmi? Buning uchun karantin xizmatlari bu yerda qattiq nazorat o'rnatish kerak. Birinchidan biz chet eldan deyotganimiz bilan biz chet eldi boshqa mamlakatlarimiz o'zimizga yaqin joylardan olib kirishimiz. Mayli, nima bo'lganda ham baribir. Yo'q, bu nazorat. Bizda bor-ku karantindan. Marhamat. Karantin u nazorat qilinadi. Assalomu alaykum, avvalambor. Haqiqatda to'g'ri gapirib o'tyaptilar. Hozirgi kunda respublikamizda qishloq xo'jaligida umuman ekish materiallari import hisobidan keladi. Buni hech qanaqa xato bo'lmaydi, mabog'lar bo'lmaydi. Sabab respublikada urug'chilik tizimi ancha yo'ldan chiqib bo'lgan. Misol uchun chorvachilikda bedani oladigan bo'lsak, o'sha Serbiya davlatidan, Turkiya davlatidan hozir import qilinyapti asosan. Ushbu mahsulotlarni respublikada ekishda hozirgi kunga qadar mana yaqinda xabarlaring bor. Serbiya davlatidan kelgan beda urug'liklarda, Turkiya davlatidan kelgan bir qancha makkajo'xor urug'liklarda shu O'zbekiston Respublikasi uchun ya'ni zararli organizmlar karantindagi zararli organizmlar aniqlandi. Ekish materiallarida urug'lik kartoshka misolida olsak, bu munozara maydoni, men nima demoqchiman? Bu ekologiya, hozir chorvachilikni gapirdik, o'simlik olamini gapirdik. Bu insoniyatga juda katta bog'liq. Import bo'lib keladigan har bir ekish materiallari O'zbekistonda ekilyapti, o'stirilyapti va unga qandaydir o'sha xorijiy davlatning kimyoviy vositasi qo'llanyapti. Bu bizga ertaga nima beradi? Xabarlaring bor, hamma hozir studiyada turganlar eshitgan bo'lishi mumkin, ko'rgan bo'lishi mumkin. O'sha o'simliklarimizda og'ir metal tuzlari, nitrat qoldiqlari, ya'ni axlotoksin inson salomatligiga mana tibbiyot tilida aytishimiz mumkin har xil kasalliklarni, ya'ni zaharlanishlarni yoki onkologik kasalliklarni keltirib chiqaryapti. Bu nimaning oqibatida? O'sha insoniyatni o'simliklarga sepiladigan kimyoviy vositalarni me'yorda, sarf darajasida qo'llamasligi, hattoki o'sha tuproq unumdorligini, tuproqni biz kimyoviy preparatlarga tobe qilib qo'yishimiz, unga qo'llanadigan kimyoviy vositalarni sarf me'yorini o'tkazib yuborganimiz sababli kelajakda farzandlarimiz o'zimiz yeydigan, ya'ni o'sha mahsulot tayyor bo'lganda iste'mol qilinadigan mahsulotlarimizda axlotoksinlarning miqdori oshib ketganligi sababli insoniyatda ham kasallik keltirib chiqaryapti. Shu bilan bir qatorda hozirgi kunda mana respublikamizda hozir biz lekin bu agroximikatlardan voz ham kecha olmaymiz-da, to'g'rimi? Albatta, albatta voz ham kecha olmaymiz, sabab respublikada olib kiriladigan o'sha import mahsulotlar
vegetatsiya davomida bir qancha kimyo vositalarini qo'llanish talab etiladi. Bir qancha. Hozir mana xabarlaring bor, hurmatli yurtboshimizda o'sha 2021 yil 15 yildagi 51-85 farmonlari asosida O'simliklar karantini himoyasi agentligi negizida biolaboratoriya va klinikalar tashkil etilyapti. Ya'ni biolaboratoriyalardan biz o'sha kimyoviy vositalardan sal chekinib, biolaboratoriyada yetishtirilgan bioinformatiklardan o'simliklarga o'sha kasalliklar zarar kunandalarini aslash maqsadida biomahsulot, ya'ni entomofaglarni ko'paytirishni yo'lga qo'ydik. Shu kunga qadar 621 ta respublikamizda biolaboratoriya ishlayapti. Ya'ni kimyoviy vositalardan voz kechib, biologik vositalarni biz faoliyatda qo'llashimiz kerak. Qishloq xo'jaligida ko'proq joriy qilishimiz kerak. Maqsadimiz xalqimizda kelajak bizning laboratoriyalarimizda yetarlimi uskunalarimiz mana shu masalalarni o'rganishga? Bemalol masalan yoki ayta olamizmi laboratoriyalarimizda baribir qanaqadir ehtimol yetishmovchilik bordi? Albatta. 621 ta biolaboratoriya bu O'zbekistonda o'sha bioinformatiklarni qo'llash 10% ni tashkil qiladi. Ya'ni O'zbekistonda biologik kurashni 10% ni tashkil qiladi. Negaki vaqtda kelib biz kimyoviy preparatlarni yoppasiga qo'lladik, bioinformatik qo'llamadik, ya'ni o'sha intanfaglarni dalaga chiqib uchirmadik, uni ishlab chiqarish, uni ya'ni ko'paytirish o'z vaqtida aytganda jihozlar, moddiy texnika bazasini yetishmasligi, ularni O'zbekistonda joriy qilish uchun qandaydir nazorat yo'qligi, nazorat izidan chiqqanligi, biomahsulot yetishtiruvchi tadbirkorlik subyektlariga murojaat qilgan o'sha klasterlarimiz, fermer xo'jaliklarimiz vaqtida pul o'tkazib bermasligi oqibatda biomahsulotga bo'lgan talab kundan-kun tushib ketgan. Mana endiki qaror asosida biz biolaboratoriyalarni kundan-kunga sonini oshiryapmiz. Biomahsulot yetkazib berish uchun klaster fermer xo'jaliklar bilan shartnomalar imzolayapmiz. Shu kimyoviy vositadan voz kechish maqsadida. Endi qarang, mana hozir aytayapsizki, o'sha agroximikat, endi zahar deydigan bo'lsak, bu o'sha chetdan kelayotgan kasalliklar yoki chetdan kelgan o'sha bizga yot bo'lgan hasharotlarga qarshi kurash uchun qo'llanilyapti. U sohaga yordam berayotgan bo'lishi mumkin, inson omiliga, uning salomatligiga zarar yetkazyapti dedikda. Shuncha ishni qilyapmiz, lekin nimaga baribir kasallik kamayishiga erisha olmayapmiz? Bu o'sha g'o'za bilan bog'liq bo'lgan, chunki mana biz bilamizki, istixonasi borlarni o'zini muammosi bor, zamburug'li va virusli kasalliklar va o'sha nihol g'o'zani niholligida qurishiga olib kelayotgan fuzarioz wilt degani ham bor-da masalan, to'g'rimi? Wilt kasalligi albatta. Juda masalan, ko'pchilik fermerlarimiz bu ofatdan aziyat chekishyapti. Buni bilmadim endi, nima deymiz buni? Buni yechimi bormi? Nimaga shunaqa bo'lyapti? Ehtimol o'sha siz aytgandek laboratoriyamizda xo'p mana juda bir sharoitimiz boshqa davlatdan laboratoriyasidan xizmatda foydalaniladimi yoki bu qanday yechim bo'ladi bu yerda? Bu yerda qanaqa yechim bor? Bormi qanaqadir yechim o'zi? Birinchi savolingizga javob beraman. Respublikada o'sha o'simliklarni himoya qilish yuzasidan biolaboratoriyalar shu kunga qadar yo'q edi. Endi mana 2021 yil oxirida 2022 yil statistikaga qaraydigan bo'lsak, immun agentlik tizimida har bir hududda o'sha laboratoriyalar uje qurib bitkazildi. O'sha xalqaro ya'ni qishloq xo'jaligini rivojlantirish iffat fondi asosida uni grant mablag'i asosida barcha o'sha xorijdan keltirilgan moddiy texnik bazasi bilan ta'minlandi. Undan tashqari har bir hududda sayyor laboratoriyalarimiz, ya'ni o'sha Inha universiteti o'rtasida joyida chiqib mahsulotlarni fitsantar holatini o'rganish uchun sayyor laboratoriya, ya'ni mobil laboratoriyalar tashkillashtirildi. Bu bizga ertaga nima beradi? O'sha hududda yetishtiriladigan mahsulotlarni vegetatsiyadan boshlab, ya'ni eksportga yo'naltirilganiga qadar kuzatuv nazorat tadbirlarini olib borish uchun. Yo'q, endi laboratoriya mana tashkil etilganiga 3 oy deymiz-da endi, to'g'rimi? 3 oy, keling, maksimum 4 oy bo'pti. Lekin bungacha ko'rilgan zararni endi birgina mana shu 3-4 oylik laboratoriyani mavjud bo'lishi bilan biz muammoga butunlay yechim topa olmaymiz-ku. Albatta. Nima qilish kerak? Ehtimol yordam so'rash kerakdir. Ehtimol laboratoriyani kuchi yetmasa boshqa bormi yoki qandaydir muqobil variantlari? Qishloq xo'jaligi shunday soha, keng qamrovli biologik soha. Unga qandaydir nazorat organini kontroli bilan bir maqsadga erishib bo'lmaydi. O'sha xalqimiz ham, klasterlarimiz ham, fermer dehqon xo'jaliklarimiz ham o'sha hududda zarar kunandalar aniqlanganligi yuzasidan yoki hududda olib boriladigan fitsantar nazorat chog'ida mana bizni 1156 inspektorimiz bor, bitta tumanda 20 tacha inspektor hozir mana qaror bo'yicha qo'yilgan. 3000 inspektorlar kirib o'sha vegetatsiyasida namunalar olish tartibida, ya'ni senga xulosa beraman,
ekspertiza xulosasida o'sha mahsulotni kasalligi bormi, begona o'ti bormi, zarar kunandasi bormi, uni qo'liga tavsiya berish uchun ayrim tadbirkor subyektlarimiz o'zini olib qochadi, cho'chiydi. Nimaga sen meni xuddim tekshirishing kerak deb. Vaholanki ularni xuddi fitosanitar nazorat o'rnatilsa, ertaga boshqa bir hududni ham fitosanitar nazorat kontrolga ola olamiz. Mana pomidor misolida aytdingiz. Ularning bunday deyishiga sabab nima? Bu hudud nima deymiz? İçiga kirish mumkin bo'lmagan hududmi? Nima uchun unaqa deyiladi? Mana hozir issiqxona misolida gapirdingiz-da, Nilufar opa. Issiqxona misolida. Issiqxonani xo'jayini men tadbirkorman, sen meni tekshirapsan deganday qilib qabul qiladimi buni? Xuddi shunday, hozir ayrim tadbirkorlarimiz inspektorlar bor, fitosanitar nazorat o'tkazsa to'sqinlik ko'rsatishi mumkin. Ko'rsatyapti ham ham. Hozir kunda mana 2020 yil Rossiya Federatsiyasi tomonidan bizning pomidor mahsulotlarimizga zapret qo'yildi. O'sha bir nechta furalarimiz chegaralarda qolib, vegetatsiyaga uje mahsulot tayyor bo'lgan mahsulotlarimiz, ya'ni eksport jarayoni to'xtab qoldi. Bu nimaga? Qaysidir issiqxona egasi o'z hududida belgilangan vaqtda fitosanitar nazorat olib bormaganligi, chetdan olib kelgan urug'larni, ya'ni karantin nazoratdan o'tkazmagandan kontrabanda yo'li bilan, yashirincha yo'llar bilan olib kirib ekkanligi, undan tashqari o'sha hududda mana bilingki, bir hududda zarar kunanda achagi bormi, ikkinchi bir hududda o'tish uchun bugun men ishlov bersam o'zimni dalamga, u ishlov bermaydi. Ertaga bu zarar kunandalar men dalamga uchib o'tadi. Men so'rayman shu fursatdan foydalanib, barcha tadbirkorlik subyektlarimiz ham bir vaqt o'zida uyg'unlashgan qarshi agrotexnik kurash tadbirlarini olib borsa, kelajakda o'sha arealda, o'sha zonada zarar kunandalarni tarqalishini oldini olgan bo'lamiz. Shu bilan bir qatorda zarar kunandalar tekshiruv pullikmi? Yo'q, bular hammasi tekin. Tekin bo'lsa, fermer nima uchun qarshilik ko'rsatadi yoki tadbirkor nima uchun qarshilik ko'rsatadi? Endi bu inson nima deydi, faktori yo'llar bilan olib kirganligi uchunmi? Inson faktori deymiz-ku, inson olib kirgan import mahsulotlarini boya aytganimdek qandaydir yashirinchi yo'llar bilan yoki xorijdan olib kelayotgan transport vositalarining bagajlarida yoki o'sha kargoda mana yuk qabul qilamiz. Ayrim holatlarda biz noqonuniy yuklarni ushlab, uni ishtajini ham juda ko'p o'sha aeroportda inspektorlarimiz tomonidan shu holatlar ko'p bo'ladi. Bu ertaga biz borganda mahsulot yetishtirilgan hudud yoki issiqxonani pasportini so'raymiz. Ko'chat qayerdan kelgan, urug' qaysi davlatdan import bo'lgan, vegetatsiya davomida qanaqa kasalliklarga uchragan. Uni so'raganimizda tadbirkor subyektlari javob berishga qiynalib qolishadi. Ayrimlar o'sha tadbirkorga tushuntirib o'tmaysizlarmi? Sizning o'zingiz uchun bu foydali. Siz yetishtirayotgan mahsulotning unumdorligi uchun foydali. Siz hozir chetdan olib kirgan mahsulotingiz bilan kasallik olib kelishingiz mumkin, yoki hasharot olib kelish. Agar shunday tushuntirsa ham tushunmaydimi ular? Yani ayrim tadbirkor subyektlarimiz tushunadi bu narsani. Ehtimol pulliktir, siz bizga aytmayapsiz. Yo'q, yo'q, barchasi bepul. Hududlarimizda ya'ni hududiy laboratoriyalarimiz mavjud, sayyor laboratoriyalarimiz ham bepul, namuna olishlarimiz ham tekin. Bu hech qanday inspektorlarimiz tomonidan pul talab qilinmaydi. Hammasi o'sha yurtimizda fitosanitar holatni saqlash uchun tekin xizmat ko'rsatish davlat tomonidan. Marhamat. Endi shu joyiga qo'shimcha qilsam, umuman qishloq xo'jaligi maydonlarida ekiladigan qishloq xo'jaligi ekinlari u mana manzarali daraxt, ko'chatchiligi haqida gapirdik. Keyin mana don, dukkak, yaylovdan boshlandi suhbatimiz. Qiziq munozara tartibida ketyapti. Bu kasalliklar, har xil zarar kunandalarning ko'payishi, tarqalishi yoki zarar yetkazishi bu hamma narsa tabiatda 52 yillikda tabiatdagi muvozanatni sal buzilishidan ko'payadi. Masalan, tabiatda shu zarar kunanda hasharotlar qanchalik ko'p zarar yetkazsa, uni tabiiy kushandalari tabiatda foydali hasharotlar ham ko'p. Mana hamma ko'pchilik biladi, masalan, oddiy xon qizini. Bu tipdagi foydali hasharotlar juda ham ko'p. Oxirgi yillarda xon qizi kamayib ketyapti. Suhbatimiz boshida hali aytganimizdek ekologiya muammolaridan boshlandi. Ob-havoni mana yozdi, bahorgi mavsumlarda qattiq qurg'oqchilik kelishi, issiq kelishi bu o'z navbatida bir yangi sal depressiyaga yashirinroq turgan kasalliklarni, har xil zamburug' kasalliklarni yoppasiga ko'payib ketishiga sabab bo'lyapti, boshqa qilyapti. Hali ham kasbimiz aytdilar, mana har xil kontrabanda yo'llar bilan olib kelingan yo yaxshi tekshirilmagan urug'larni ekish orqali yo'q, muammoni endi bittada hal qilib bo'lmaydi siz aytganda, lekin bosqichma-bosqich buni oldini olsa bo'ladi. Qaysi lekin bizni bosqichma-bosqich oldini olishga vaqtimiz bormi ekan? Chunki biz yildan yilga yerning kuchini olib qo'yadi-da, masalan, to'g'rimi? Yerni yana oldingi holatga keltirish bu qancha va mehnat qancha yilni talab qiladi? Bu masalada masalan, boshlab ekilishdan jarayondan oladigan bo'lsak, har xil u qishloq xo'jaligi ekini bo'ladimi, boshqa ekin bo'ladimi, yo manzarali daraxt yo mevali daraxt bo'ladimi? Avvalambor hammasida masalan
urug' dorilagichlar bilan dorilangan u chetdan olib kelinish shart emas. O'zimizda dorilanadi, o'zimizda bor u, misol uchun ko'p qimmat turmaydi. Har xil kasalliklar ko'payishini, har xil zararkunanda hasharotlar ta'sirida zararlanishini bir qismi oldi olinadi. Shu bilan birgalikda shu ko'chatlarni bir tekis sifatli urib chiqishiga ham hattoki bir ta'sir qiladi. Dushadagi fikringizni shu joyda bo'lishga majburman. Bizda ayni damda reklama e'loni xuddi shu joydan davom ettiramiz. Eslab turing. Biz yana efirdamiz. Dilshod aka, marhamat. Boya aytdingizki, o'zimizda bor deyapsiz-da. O'shalarga qarshi kurashchi, o'sha ximikatlar o'zimizda bor. U holda chet eldan olib kelishga qanday ehtiyoj bor? Umuman, mana mavzuimiz bugungi suhbatimizda ekologik muammo sabab va oqibatlar. Bitta kichik muammoga e'tibor qaratib, uni oldini olish, yaxshilashga harakat qilmasangiz, kattarog'i va undan kattarog'iga sabab bo'laveradi. Bu global muammoga aylanib ketishi mumkin. Shu boyagi qurg'oqchilik buni ta'sirida misol uchun qurg'oqchilik bo'lsa nima qilish kerak? Demak, qurg'oqchilikka chidamliroq navlarni ko'proq seleksiya qilib ekish harakatida bo'lishimiz kerak. Keyin ikkinchi o'sha ko'chatchilikda, umuman urug'chilikda biz aytdik, boya har xil dorilarni, urug' dorilagichlarni sodda qilib aytganda dorilab ekish masalalari bu undan ortiq kasallikni tarqalishini oldini oladi. Bu misol uchun o'zimizda chiqyapti, bu chetda import qilinmaydi. Xo'p, unda chet eldan palon pul valyuta sarflab olib kirish dan kim manfaatdor? Endi ko'pincha bizda bitta narsa borki, ko'proq mana reklamaga qarab ish qiladi. Reklama misol uchun bilasiz, qanaqa mahsulot bo'lishidan qat'iy nazar u xususiyatlarini, sifatlarini sal bo'rttiribroq faqat ijobiy tomonlarini ko'rsatadi. Lekin yoningizdagi mutaxassis bu fikringizga qo'shilmayaptilar, ha? Yo'q, qo'shiladi, hamkasbimda endi shu bilan birgalikda mana chetdan keladigan mana zararlar organizmlar bilan zararlanish mumkin deb aytdik. Mana hozirgi paytda har xil noyob daraxtlar, ko'chatlari chetdan olib kelinyapti, mahalliylashtirilyapti, boshqa qilinyapti. Uni avvalambor mana oddiy bir yillik o'simliklar misolida olsak ham, qishga mana teplitsalarda, issiqxonalarda birlamchi hasharotlar, kasalliklar issiqxonalarda ko'payadi-da. Bahor kelib kunlasalishimni ochiladi, shamollatiladi, boshqa qilinadi, u tashqariga chiqadi. Boshlab begona o'tlarda, keyin-keyinchalik mahalliy ekinlarga zarar keltirib boshlaydi. Mana shu narsalarning oldini olish hali ham kasb aytdilar. Respublikada bizada o'zi sobiq ittifoq davrida ham bu yo'lga qo'yilgan edi. Dunyoda juda kam mamlakatga ishlab chiqarilgan qo'llaniladi biologik kurash usuli. Tabiiy entomofaglar yordamida ekologik sog'lom mahsulot yetishtirish. Bu oxirgi paytlarda mana hozir Vazirlar Mahkamasi yo'q, mana Dilshod aka. Keling, konkret savolga konkret javob beraylik. O'zimizda bor ekan. Nisbatan zararsiz ekan. Reklama bunga sabab bo'lmasligi ham mumkindir. Endi bu ham monopoliyami yoki? Bu ham yoki manfaatlar to'qnashuvimi? Masalan, juda kichkina pulga kelmayapti bu. O'zimizda bizda ko'chatchilik bormi o'zi? Bizda ko'chatchilik bor, respublikada. Mana yoningizdagi odamga o'rmon xo'jaligi bor. Mana o'rmon. Siz gapiring. Sizni savolingizga qarshi fikr bildirmoqchiman. Mana shu bir bilan fikriga qiziqyapti, gapiring. Yo, haqiqatan ham hozir hamkasbimiz aytib o'tyaptilar. Lekin mana oddiy asosiy turdagi hammamiz har kun iste'mol qilamiz kartoshka. Qaysi davlatni kartoshkani yeyapmiz mana 5 oydan beri? Misol uchun Pokistonni, Eronni asosiy turdagi. O'zimizda yo'q ekanda demak. Ha? O'zimizda yo'q. O'zimizda bor. 150 ming tonna kartoshka yetishtiriladi. Respublikaning kartoshkaga bo'lgan ehtiyoj 500 ming tonna. Ya'ni 350 ming, 400 ming tonna import hisobidan kiryapti hozir. Bu nimani oqibatda? O'sha respublikamizda urug'chilik yetishmasligi, o'sha zararkunandalarga, qurg'oqchilikka, kasalliklarga chidamli bo'lgan urug'larni yaratilmayotganligi, o'sha xalqimizda unga bo'lgan ehtiyoj oshib boryapti yildan yilga. Lekin biz shunga yarasha javob bera olmayapmiz. Nega javob bera olmayapmiz? Nima? Bizda olimlar yetishmaydimi? Soha mutaxassislari yetishmaydimi? Laboratoriya yetishmaydimi? Yo, bilim yetishmaydimi? Nimaga yetishmaydimi? Marhamat, siz javob bering, boya siz qarshi chiqdingiz bularga. Masalan, aytishim mumkin, hozirgi kunda kartoshka masalasi bo'yicha hukumat darajasida ilgari yer kam ajratilgan bo'lsa, ikkinchi ekin sifatida ekilgan bo'lsa, hozirgi kunda har bir tumanga qarab 300-400 gektarlab kartoshkaga birinchi ekindan yer ajratilyapti. Mana biz hozir kartoshkani Erondikini, Pokistondikini yeyapmiz, deyapmiz. Mana endi bu yildan boshlab o'zimiz mana kartoshkamizni aholiga yetkazib beramiz. Endi ikkinchi masala, urug'lik masalasiga keladigan bo'lsak, bular mana aytishyapti, to'g'ri, chetdan urug' olib kelamiz. Lekin o'zimiz olimlar, mana olimlar yetishmaydimi deysiz? Olimlar juda ham katta ishlar amalga oshiryapti. Mana biz birgina misol Fanlar akademiyasi tasarrufidagi genomika bioinformatika markazi deysizmi yoki bo'lmasam
Biyorganik institutimiz mi? Mana şular asosan biz virüsünün kartoşkalarda tugunaklarını ekşi yaptı. Lekin kaysa bitti fermer borib qiziqadi undan. Lekin chet eldik ilsa olib kelib ekishadi. Ha u chet eldik de mana aytyapmiz mana karantin xodimlar aytishdi. Chet eldik ehtimol hosildorligi yuqoridir. Hosildorligi lekin u bizdagi eng yaratilayotgan navlar. Osha virusdan xoli, hosildorligi yuqori eng elita navlar-ku. Lekin shu narsalarda biz yo'lga qo'yishimiz kerak. Mana bu yildan boshlab qarab. Demak, ishontira olmayapsizlar fermerlarni. Demek ishontirolmayapsizlar. Yo, ishonadi, lekin buni endi yo'lga qo'yilyapti. Mana yaqindan ochildi bu laboratoriyalar. Ko'p bo'lgani yo'q. Bularda tuganaklari ekilyapti, ularda fondlari yaratilyapti. Mana endi bu yildan boshlab mana shu kartoshkalaringiz, bizni mana shu ifloslangan iqlimimiz, buzilayotgan ekologiyamiz sabab tuprog'imizni unumdorligiga ko'rsatayotgan salbiy ta'sirlariga chidamlimi yo'qmi? Endi bunisi ham bor. Tuproq unumdorligi haqida gapiradigan bo'lsak, to'g'ri. Biz yaratayotgan kartoshka navlari o'shanga, pomidor, bodring navlarimiz qanchalik chidamli? Endi qarang, har bir ekin turini mana ko'chachilik deymizmi, kartoshkachilik deymizmi, har bir ekin turini birinchi navbatda tuproqda xosa xususiyatlardan kelib chiqib ekish kerak. Masalan, olaylik, o'rta bir qumloqli joylar deymiz-a o'zimizda tilda. Agar og'ir, loyli, mexanik tarkibli tuproqqa kartoshka eksak, u siqib qoladi, albatta u yaxshi effekt bermaydi. Mana tuproq unumdorligi bugungi kunda davlat darajasida ko'rilyapti. Mana oddiy bir misol aytadigan bo'lsa, 2021 yil birinchi marta 61-98 sonli prezidentimizning farmonlari chiqdi. Aynan shu tuproq ustuvor yo'nalishlardan biri hisoblangan tuproq unumdorligi deb belgilandi. Mana biz aytib o'tyapmiz ekologik holatni yomonlanish. Mana shularda bizning institutimizning olimlari va boshqa olimlar mana birgalikda mana shu ekologik xaritalarni yaratib, tuproqni sog'lomlik indekslarini ishlab chiqmoqda. Undan tashqari mana prezidentimizni yana Oliy Majlisga yo'llagan murojaatlarida tuproq unumdorligi bo'yicha qonun ishlab chiqinglar dedilar. Mana bugungi kunda bir qator vazirlik idoralar bilan birgalikda mana shu qonun ishlab chiqilyapti. Bu qonunda barcha vazirlik idoralari bilan birgalikda bizning institutimiz olimlari rahbariyati mana shunda bevosita ishtirok etyapti. Endi unumdorlik haqida mana oddiy bir Germaniyani oladigan bo'lsak, agarki mana bizda ham xuddi shu qonunda kiritiladi. Agar unumdorligida 3 balgacha unumdorligida yoki pastlasa, ularga qo'yiladigan shtraf, ya'ni jarima 10 ming yevrodan 50 ming yevrogacha ekan. Bizda haligacha unaqa narsa emas. Bizda qachonki tuproq unumdorligini tekshiraman desiz, qochadi. Mana endi buni rag'batlantirish mexanizmi mana shu qonun loyihasida kiritilyapti. Demak, bu shu paytgacha shunday bo'lgan. Shu paytgacha bizda birinchi navbatda davlat tomonidan mablag'lashtiriladi, unumdorlik aniqlanadi. Lekin buni mexanizmi rag'batlantirish yo'q edi. Mana endi hozir mana shu qonun loyihasida bu unumdorlik davlat darajasida chiqdiki, chunki yerlarimizdan sifatli unumli foydalanish maqsadida ularni rag'batlantirsak, qancha fermerlar o'zi shunchalik rag'bat olgandan keyin qancha yerga ishlov bersa. Buni biz yaqin necha yilda kuzatamiz endi siz aytasiz. Bu mana yaqin kunlarda bu qonun ishlab chiqiladi. Yo, xo'p, natijasini ko'rishimiz uchun necha yil kerak? Natijasini ko'rish uchun mana birgina yana bitta qaror chiqdi, mana yaqinda shu bu yilgi hosilda ko'ra olamizmi? Mana shu bu yilda oxiriga masalan fermerlarga subsidiyalar berish ajratilyapti. Mana shu unumdorlikni oshirish. Demak, ularda to'liq monitoring qilib boriladi. Yerlari qancha unumdorlikka oshyaptimi, kamaytiryaptimi? Mana shu narsalar albatta o'z tasdig'ini topadi bu yil, xudo. Biz mana O'zbekistonga kiritilayotgan agroximikat tarkibidagi o'sha ta'sir etuvchi moddalar, ya'ni действующее вещество deydigan bo'lsak rus tilida, haqiqatda ham ishlab chiqaruvchi da'vo qilayotgan modda ekanligi bizda tekshirib ko'riladimi shu? Umuman mana shu ta'sir etuvchi moddalarning kimyoviy identifikatsiyasi qayerda amalga oshiriladi bizda? Endi bu borada hozir hali chekinish qilamiz. Kartoshka, sabzavot ekinlari haqida suhbat bo'ldi. Savolingizga keyin javob beraman. U haqda alohida ko'rsatuv qilsa bo'lar ekan, chunki bizda aynan sabzavot, kartoshka, polz ekinlariga ixtisoslashgan katta ilmiy tadqiqot instituti bor. Yerda olimlar ham ishlayapti. Yetuk professor olimlar bor, doktor navklar, kandidat navklar. Ular bu temada alohida ko'rsatuv qilsa, yaxshi o'zimizda iqlimbop navlar yaratilgan, seleksiyasi yaxshi yo'lga qo'yilgan. Nima uchun kam chetdan olib kelinyapti degan savolga qisqacha javob, bizda shu paytgacha yaqin yillargacha paxta yakka hokimligi bo'lgan.
keyinchalik mustaqil bo'lgan yillarimiz bildik biz mana oddiy g'allani ham chetdan olib kelishimiz kerak ekan. Ha, demak, birinchi o'rinda oziq-ovqat xavfsizligi non kerak ekan deb g'alla mustaqilligiga erishdik biz. G'alla zor maydonlar, g'alla ekiladigan maydonlar kengaytirildi. O'z navbatida g'allada uchraydigan har xil kasalliklar, begona o'tlar, zararkunandalar, mayli, uni ham kurashini o'rgandik, boshqa qildik, imkon qadar yetishtiryapmiz. Endi sekin-asta bosqichma-bosqich bu arada biz mana zamonaviy intensiv bog'dorchilik yo'lga qo'yilgan O'zbekistonda mana yaxshigina hosil olinyapti. Mevalardan, limonchiligidan yaxshigina chetga eksport bo'lyapti. Endi navbat oxirgi mana kartoshka, sabzavot, poliz ekinlarimni o'zimizda yetadigan darajada sifatli ekinlar ta'minlash mahsulot bilan. Endi yana bir tomoni borki, masalan, bizda misol uchun ma'lum bir gektar maydonda kartoshka yetishtirib, uni misol uchun bozorga sotib, xalqqa dasturxonga yetkazishga nisbatan bizda iqlimimiz oxirgi paytlar sira emas, suv taqchilligi bo'lyapti, isib ketyapti, har xil kartoshkani aynish kasalliklari, boshqa-boshqa hokazo sabablari borda. Shu kartoshka yetishtirgandan ko'ra biz boshqa nimadir mahsulot yetishtirsak-da, uni bir chetga eksport qilsak-da, uni o'rniga misol uchun shimoliy, nisbatan shimoliy mamlakatlardan Rossiya, Belarus, Ukraina yoki Qozog'iston yoki Eron, Pokiston olib kelsak, bizga arzonroq tushishi mumkin. Ularni iqlimiga to'g'ri kelmaydigan. Bu taklifni kim berish kerak? Biz doim shu holda ishlagan O'zbekiston olib kelyapti. Mana tinimsiz qishloq xo'jalik mahsulotlari bizda yaxshi yetishtiriladigan, eksport qilinyapti. Bizga olib kelinyapti. Mana hozir 70 ming tonna kartoshka keldi degan savolga javob bo'ldi-da bu. Bu hafta aloqada ko'rsatuvda ko'rsatuvga chiqish qilish kerak. Keyin sizni savolingiz masalasiga keladigan bo'lsak, bu har xil mana O'zbekistonda qo'llaniladigan, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan yoki chetdan olib kelinadigan kimyoviy vositalarni haqiqatdan ham o'sha yorlig'ida yozilganidek oziq-ovqat uchun qay darajada zaharli yoki inson salofiga, salomatligiga yoki atrof muhitga bu yangi kimyoviy vositalar davlat ro'yxatidan o'tkazish uchun 3 ta tashkilotda sinovdan o'tkaziladi. Birinchisi misol uchun o'simliklarni himoya qilish ilmiy tadqiqot instituti bizning institutimizda bo'lsa, keyin sanitariya osoyishtalik markazini SES institutida sinovdan o'tkaziladi, hamda tabiatni muhofaza qilish atrof muhit davlat qo'mitasida sinovdan. 3 ta tashkilotdan, ya'ni 3 ta tegishli vazirlik tashkilotlaridan ijobiy xulosa, uchalasidan bir xilda ijobiy xulosa olingandagina u ishlab chiqarishga yoki sotishga O'zbekiston hududida ruxsat beriladi. Endi ularni tarkibidagi har xil kimyoviy vositalarni miqdoriga keladigan bo'lsak, ular har yili misol uchun bitta kimyoviy preparat sotishga tavsiya qilinishidan oldin 1 yil, 2 yil sinovdan o'tadi, u kichik laboratoriya sharoitida, kichik dala tajriba sharoitida hamda dala sharoitida. Hamma tomonlama ekologiyadan misol uchun nisbatan hozirgi kunda inson salomatligi uchun zarari kamroq 3-chi sinf tipdagi kimyoviy vositalarga ruxsat berilyapti. Shuning uchun ham mana bitta bir oddiy xalqda shunaqa tushuncha borki, oldinlari bitta dori, bitta separdik, kimyoviy vositani hech qanaqa kasallik bo'lmasdi. Top toza yaxshi kartoshka bo'lardi, pomidor bo'lardi, g'alla bo'lardi degan. Hozir chunki 3-4 marta ishlamasangiz bo'lmayapti, sifatli hosil olinmayapti. Buni sababi ham bu ham ekologiya bilan bog'liqmi? Ekologiya bilan ham bog'liqda, nisbatan biz inson salomatligi uchun nisbatan kam zararli va kam zaharli ximikatlarni ishlatishni tavsiya qilamiz. Kam zararli, kam zaharli bo'lgandan keyin o'z-o'zidan u 2-3 marta misol uchun xo'p, o'sha ta'sir etuvchi moddalaringiz, o'sha agroximikatlar tuproqda parchalanishi qanchalik? Endi nisbatan ular hozirgi oxirgi yillarda parchalanish qiyin. Parchalanish oson ximikatlar tavsiya qilinyapti. Endi mana parchalanish qiyin, hatto 40 yillab parchalanishi, misol uchun 100 yillab parchalanmaydigan ximikatlar borda, ular ishlab chiqarish to'xtatilgan. Ulardan bizga qanday foyda? Sotish to'xtatilgan. Bir paytlar masalan oddiy DDT degan bir kimyoviy vosita shu birinchi kashf qilinganda, uni kashf qilgan odamga Nobel mukofoti berilganda Germaniyada. Shu 77 yilgacha u yoppasiga ta'sir qilib ishlatilgan. Qarang, 77 yilda u ishlab chiqarishdan va ishlatishga taqiq qo'yilgan unga nisbatan. Lekin shu 77 yilgacha bo'lgan bizdagi zapas, sobiq ittifoq mamlakatlari hududida 2020 yilgacha bo'ladigan zapas ishlab chiqilgan ekan. Siz tasavvur qiling, biz qanchalik o'zimizni o'zimiz zaharlaganmiz. U 100% hech qanaqasiga ham parchalanmaydi, u yerda qoladi, tuproqda qoladi. Misol uchun chorva mollari o'sha tuproqda o'sib chiqqan o'simliklarni esa
o orqali baribir jigarda to'planar ekan da bu. Yo'q, siz hozir aytdingizki, chet eldan kiradigan har qanday o'sha ximikat 3 ta laboratoriya, 3 ta tashkilotda tekshiruvdan o'tadi. A tekshiruv paytida shuni tuprog'imizda erishi qiyinligini o'rganib bermaydimi o'sha? Qiyinligi bo'lsa, erimasi zaharli moddalar parchalanmaydigan bo'lsa ruxsat berilmaydi. O'zbekiston hududida sotish. O'zingiz aytyapsiz-ku, mana o'sha paytda kirib qolgan endi 100 yillab erimaydiganlari bor deyapsiz. O'shalar ham qaysi laboratoriyadan o'tganda bor? Sobiq ittifoq paytida biz faqat yakka paxta paxta yakka hokimligini bajaruvchilari bo'lganmiz biz. Bizning tuproqlarda hali ham o'shaning nimasi asorati bormi? Hali yana bir necha yillar bo'ladi. Endi sekin-sekin u vaqt o'tishi bilan almashlab ekishni to'g'ri tashkil qilish, ekologik, misol uchun kam zaharli vositalar ishlatish, biologik kurash himoya qilish usullarini ishlatish orqali sekin-asta yaxshi bo'lib ketadi. Bizning suv zaxiramiz qanday? Suv, masalan, yog'ingarchilik kam bo'lsa, jazirama bo'ladigan bo'lsa, endi kelajagi bormi bizni o'sha umuman qishloq xo'jaligimizni? O'rningiz savol beryapsiz. Avvalambor assalomu alaykum. Barchamizning xabarimiz bor. Butun dunyoda kuzatilayotgan o'sha global iqlim isish sabablari O'zbekiston Respublikamizda ham kuzatilyapti. Mana qarab 3-chi yildirki respublikamizda suv taqchilligi, suv tanqisligi kuzatilmoqda. Buni mana birgina 2019 yil, 20-chi yillar, 21-chi yillarda kuzatilayotgan suv tanqisligi va uning oqibatlarida o'sha respublikamizda shakllanayotgan suvlarni kam bo'lganligidan ham kuzatishimiz mumkin. Shuni inobatga olishimiz kerak. Mana respublikamizga kirib kelayotgan suvning asosiy 80% yaqin qismi qo'shni mintaqalardan, qo'shni davlatlardan shakllanib keladi. Birgina o'sha 4 yil oldin respublikamizda 75-80 milliard kub suv o'sha qishloq xo'jaligida bevosita qishloq xo'jalik mahsulot yetishtirishga ishlatilgan bo'lsa, mana 21-chi yakuniga kelib, o'sha 1 yil davomida 52-53 milliard kub suv o'sha sarflanganligi, ya'ni bu qariyb 25-30% suv o'sha tanqis bo'lganligini kuzatishimiz mumkin. Buni oldini olish uchun nima qilishimiz kerak? Bu albatta inson faktori ham bu yerda katta rol o'ynagan. O'sha yillar davomida suvdan o'sha xo'jalarcha foydalanish, o'sha suvdan hisob qilmasdan foydalanish oqibatida suvni ancha tejab ishlatmagan oqibatda suv sarf bo'ldi. Buni davlatimiz rahbari juda ham oqilona siyosat olib bor. 2020 yilda 6024 sonli farmoni tasdiqlandi. O'sha bevosita O'zbekiston Respublikasi suv xo'jaligini rivojlantirishni 2030 yilgacha bo'lgan konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risida chora-tadbirlar tasdiqlash to'g'risida 6024 sonli farmonida bevosita ko'rsatib o'tilgan 2030 yilgacha o'sha suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish, qariyb 25 yilda sug'oriladigan maydonlarni 1 million gektarda suv tejovchi texnologiyalar joriy qilish ko'zda tutilgan bo'lsa, 2030 yilgacha borib sug'oriladigan maydonlarni 2 million gektarda suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish topshirig'i berilgan. Mazkur topshiriq ijrosi yuzasidan respublikamizda birgina o'sha 2021 yilda bir qator ishlar amalga oshirildi. Bevosita Suv xo'jaligi vazirligi o'sha xodimlari bevosita viloyatlarda ishlar olib borilib, 433 ming gektar maydonda suv tejovchi texnologiyalar o'sha birgina 2021 yilda o'zida joriy etilib, bu umumiy sug'oriladigan maydonlarning 17%ini tashkil etdi. Ya'ni 731. Endi bu kammi, ko'pmi? Bu qolgan yillarga nisbatan ko'p hisoblanadi. Bu suv tejovchi texnologiya innovatsiya hisoblanadi bu respublikamizga. Bu chetdan kirib kelgan innovatsion texnologiya, o'sha bevosita mavzuimizda ham bor. Respublikamizga bu yangilik desak ham bo'ladi. Buni bevosita o'sha olib borilayotgan hozirgi efirda ham bevosita aytib o'tishim mumkin. Qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtiruvchilar, ya'ni fermer xo'jaliklari klaster korxonalariga o'sha suv tejovchi texnologiyalarning afzalliklarini biz chuqur yetkazib borishimiz kerak. Bu bo'yicha davlatimiz rahbari o'sha qarorda belgilangan topshiriqlar bo'yicha ham hududlarda o'quv seminarlari tashkil qilingan. Bu suv tejovchi nima dedingiz? Suv tejovchi texnologiyalar. Bu o'sha har bitta fermerda bo'lishi kerakmi shunda? Bu mana davlatimiz rahbarining qarorlarida ham bor. 2030 yilgacha bor o'sha sug'oriladigan maydonlarni kamida o'sha 2 million gektarda suv tejovchi texnologiyalar. Bu nima degani? O'sha suv tejovchi texnologiya joriy qilingan maydonda albatta suv iqtisod bo'ladi. 40% 50%gacha o'g'itdan iqtisod bo'ladi. Ishchi kuchi mana texnikadan iqtisod qilinadi, yoqilg'idan iqtisod qilinadi. Bu eng asosiysi davlatimizda o'sha suvni iqtisod qilinishi, iqtisod qilingan suvlar takroriy ekinlarda foydalanib, bu bevosita o'sha oziq-ovqat xavfsizligi deyilyapti. Oziq-ovqat xavfsizligi takroriy ekinlar hisobiga respublikamizda o'sha kartoshka deymizmi, boshqa poliz ekinlari ekilib, bevosita oziq-ovqatimiz shakllanishiga
kamchilikni oldini olishga katta sabab bo'ladi. Bizda nima demoqchimiz, suvda yurish texnologiyalarida suv muammosi yuqori bo'lgan viloyatlar qaysi viloyatlar? Respublikamizda suv tejovchi texnologiyalarni o'sha bevosita joriy qilish Qoraqalpog'iston Respublikasida, mana Buxoro viloyatida, qolgan viloyatlarda ham juda keng qamrovda olib borilyapti. Bu bevosita o'sha viloyat hokimliklarini manzilli ro'yxatlari tuziladi har yilning boshida. Mana davlatimiz rahbarining 2022 yil 1 mart kuni 144 sonli qarori tasdiqlandi. Qishloq xo'jaligida suvni tejaydigan texnologiyalar joriy etishni yana takomillashtirish chora-tadbirlari. Ya'ni 478 ming gektar maydonda suv tejovchi texnologiyalar, shundan 230 ming gektar maydonda tomchilatib sug'orish, 160 ming gektar paxta maydonlarida, shu jumladan paxta maydonlarida, 2 ming gektar maydonda diskret sug'orish, 28 ming gektar maydonda o'sha yomg'irlar sug'orish texnologiyalarini joriy qilish, qolaversa mana yerlarni lazer tekislash orqali 218 ming gektar maydonda o'sha joriy qilinib, bevosita suv tejovchi texnologiyalarini joriy qilgan holda suvni hisob qilishimiz mumkin. Bu har yilda viloyatlarda manzilli ro'yxatlar shakllantirilib, o'sha viloyatlar kesimida sug'oriladigan maydonlarda o'sha suv tejovchi texnologiyalar joriy qilish bo'yicha chora-tadbirlar amalga oshirilib, o'sha har yil nechinchi yilgacha mo'ljallangan mana shu aytayotgan rejangiz? Davlatimiz boya ta'kidlab o'tdim, davlatimiz rahbari o'sha 60-24 sonli farmonida 2030 yilga borib sug'oriladigan maydonlarning 2 million gektar, ya'ni bu deyarli 50%ida suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish topshirig'i ko'zda tutilgan. 21 yilni o'zida sug'oriladigan maydonlarning hozirgi kunga kelib 17%ida suv tejovchi texnologiyalar joriy qilindi. Bugungi kunda bu ishlar keng qamrovli olib borilmoqda. Shu mana shu yig'ilishdan foydalanib yana bir marta ta'kidlab o'tishim kerak. Suv albatta obi hayot. Suv bo'lmasa o'sha dehqonchiligimiz, g'alla, paxta albatta bu bo'lmaydi. Shuning uchun o'sha qishloq xo'jalik mahsulot yetishtiruvchilarga yana bir marta ta'kidlab o'tgan bo'lardim. Albatta fermer xo'jaliklar o'zini tashabbusi bilan ham chiqyapti suv tejovchi texnologiyalar joriy qilish bo'yicha. Lekin ayrim fermer xo'jaliklari buni o'sha yutuqlarini, samarasini hali to'liq bilib tushunib yetgani yo'q. Aytib o'tishim kerak, suv tejovchi texnologiya joriy qilganda albatta suv hisob bo'ladi, o'sha sentner ko'tariladi, o'sha samaradorlik. Fermerni, mana fermerni o'zi ham o'sha texnologiyani joriy etish kerakmi shunda? Suv tejovchi texnologiyalarni fermerlarimiz viloyatlarda o'zini tashabbusi bilan chiqyapti. O'sha o'zini g'alla yoki paxta maydonlarida quruvchi pudrat korxonalari bilan bevosita shartnomalar tuzgan holda ikkita tadbirkor. U qancha summani tashkil etadi taxminan? Bu turli xil o'sha quruvchi pudrat korxonalari ikkita tadbirkor o'rtasida o'sha kelishilgan holda bo'ladi. Albatta bu o'tgan yillarda bo'pmi demoqchiman. Buni miqdori ko'taradigan narxmi? Sizning savolingiz juda yaxshi tushundim. O'tgan yillarda mana 2019 yilda mahalliy ishlab chiqaruvchi korxona suv tejovchi texnologiyalar ishlab chiqaruvchi 3 donani tashkil qilgan bo'lsa, mana 2022 yil mana bugungi kunga kelib turib, ushbu ishlab chiqaruvchi korxonalar soni 44 taga yetdi. Bu albatta o'sha narx navoni tushishiga 5 milliondan 7 milliongacha o'sha gektariga suv tejovchi texnologiyalarni narxini tushishiga olib keldi. Mana yil yakuniga biz reja qo'yganmiz, ushbu ishlab chiqaruvchi korxonalarni suv tejovchi texnologiya butlovchi qismlarini 50 taga yetkazish o'zimizga belgilab olganmiz. Bu albatta narx navoni tushishiga olib keladi. Juda tez gapirar ekansiz. Shunda mana shuni aytgan narsalaringiz joriy etiladigan bo'lsa, Qoraqalpog'iston va Buxoro singari o'sha sho'r yerli suvga juda muammosi juda kuchli bo'lgan viloyatlarimizda bu masala nisbatan bartaraf etiladimi bu muammo? Bu albatta. Va ularni ham o'sha hosildorligi oshadi. Bu mahsulotlar narxini pasayishiga olib keladi deb bir katta ishonch bilan aytsak bo'ladimi? Albatta, o'rinli savol beryapsiz. Davlatimiz rahbarining ham siyosati albatta Qoraqalpog'iston Respublikasidan Buxoro viloyatlari cho'l zona hisoblanadi. Suv tejovchi texnologiya joriy qilganda o'sha 144 sonli qaroridan bevosita ta'kidlab o'tilgan o'sha suv ilmiy tadqiqot institutlari, oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda suv tejovchi texnologiya joriy qilinayotgan maydonda dastlabki loyihalash ishlarida o'sha olimlarning xulosalari olinadi. Tuproqni 3 xil mexanik fizik tarkibi, ya'ni qattiqlik inobatga olgan holda qaysi tuproq, masalan, bitta konturda 3 xil yoki 4 xil turdagi tuproq bo'lishi mumkin. Shunda o'sha olimlarimiz ularning xulosalarini beradi, loyiha qilinayotganda. Og'ir tuproq bo'ladigan bo'lsa 3 soat yoki 4 soat, yengil bo'ladigan bo'lsa yo kam yo ko'p shuni inobatga olgan holda o'sha Qoraqalpog'istonda yoki Andijon viloyatida suv tejovchi texnologiya joriy qilayotganda o'sha loyihalashda ilmiy asoslarga ega bo'lgan o'sha ilmiy asos bilan yondashadigan bo'lsa albatta samaradorlik yuqori bo'ladi. Hamma ekinlarga nisbatan qo'llasa bo'ladimi?
Barcha ekinlar? Hamma ekinga aytish mumkin. Mana men to'ldirishim mumkin bularda fikrini men tuproqshunos sifatida. Eng afzalli tomoni buni hozir mana turli mexanik tarkibli tuproqlar deyaptilar. O'sha yerda o'zini datchigi bor. Bu 25 million turadi 1 gektarga. Bular informatsiya uchun uni 8 million so'mini davlat subsidiya beradi. U uni subsidiya beradi. Keyin uni qarang. Masalan, birinchi navbatda bu yerga bog'liq bo'lgandan keyin bu bir xil me'yorda suv. Agar o'sha dala nam sig'imi 70% bo'lganda, masalan, g'alla deylik. G'alla suv sevar. O'simlik emas, nam sevar o'simlik. Masalan, siz uni sug'arib, bo'ktirib qo'yganingizda bir natijaga erishmaysiz. Faqat ukana o'sha yomg'irlatib suvlida o'sha grad ko'rsangiz o'lchagichini. Agar 70% dan kam bo'lsa dala nam sig'imi, siz o'shani bir xilda ochasiz. Va o'sha yerda bir xil o'g'it me'yori beriladi. Bir xil namlik beradi, o'simlikda rivojlanishi bir xil bo'ladi. Undan tashqari bu tuproqlarimizga agar oddiy sug'orish natijasi suv eroziyasini birinchi navbatda mana bugungi kunda eroziya jarayonlari kuchayib boryapti. Demak, bu ham bu tuproq unumdorligini pasayishiga olib keladi. Agar biz bu usulga, innovatsion usulga, yangi texnologiyaga o'tadigan bo'lsak, biz ekinlarimizdan to'laligicha bir xilda hosil olamiz. Va tuproqlarimiz eroziyaga eroziyadan saqlanishini oldini olamiz. Barcha ekinlarga qo'llasa bo'ladimi? Barcha ekinlarga suv tejovchi texnologiya qo'llash mumkin. Boya savol berdingiz, men yodimda ko'tarib javob berish. Suv tejovchi texnologiyalar joriy qilgan qishloq xo'jalik mahsulot yetishtiruvchilariga davlat tomonidan juda katta imtiyozlar berilgan. Jumladan mana 144 sonli qarorda qolaversa, Vazirlar Mahkamasi 95 sonli qarorlarida subsidiya berish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari ham ishlab chiqilgan. Ya'ni gektariga 1 gektar maydonga paxta maydonida suv tejovchi texnologiya joriy qilganda 8 milliondan 12 million so'mgacha bo'lgan miqdorda subsidiya mablag'lari beriladi. Bu sifat ko'rsatkichlariga bog'liq, boya bekorga ta'kidlab o'tmadim. O'sha quruvchi pudrat ishlab chiqaruvchi korxonalarni ishlab chiqarayotgan mahsulotlari sifat ko'rsatkichi yuqori bo'ladigan bo'lsa, albatta sifat ko'rsatkichi yuqori bo'lganda bo'lsa, 4 yil, 5 yil, 6 yil va 10 yilgacha suv tejovchi texnologiya joriy qilish mumkin. Albatta o'sha berilayotgan subsidiya miqdori yuqoriligi sifat ko'rsatkichiga bog'lab qo'yilgan va albatta uzoq yillar davomida foydalanish uchun belgilab qo'yilgan. Buni ham ta'kidlab o'tish kerak. Imtiyoz yana shunaqa o'zgarish bo'ldi qarorda. Subsidiya berish tizimini 3 yil 3 bosqichda to'lash, dastlabki yilda 50%, ikkinchi yilda yana qolgan 50% qismini, 3-chi yilda yuqori samaradorlikka erishadigan bo'lsa qishloq xo'jalik mahsulot yetishtiruvchilar o'sha suv tejovchi texnologiya joriy qilib turib, yuqori hosildorlik oladigan bo'lsa, ya'ni qo'shimcha 20% davlat byudjetidan subsidiya mablag'i to'lab beriladi. Bu ham juda katta imtiyozlardan biri deb o'ylayman, o'sha bevosita suv tejovchi texnologiya joriy qilishdi. Aha, rahmat. Juda ham tez gapirdingiz, lekin rostan ham. Endi mana bugun ijtimoiy tarmoqda bir suratni ko'rib qoldim-da. Ekopartiyaga endi shu savolni bermoqchiman. Rejissyorimizdan iltimos qilaman, shu suratni berishlarini so'ragan bo'lardim. Bizning ekolog jurnalistimiz borlar, Nargiz Qosimova. Bugun mana shunday bir suratni joylashtirdilar. Mana marhamat. O'qishingiz mumkin yozuvlarini ham. Daraxt kesilayotganligini guvohi bo'lganlar. Endi bu ekolog jurnalistimizga hayvonlarga nisbatan shafqatsizlik bo'lsa yoki daraxtlar kesilishi bilan bog'liq holatlarni rasmga olib bu ekolog jurnalistimizga jo'natib turishadi Telegram kanaliga. Mana shu holatga bir izoh bersangizda, masalan, bilishim bo'yicha daraxtni kesish bo'yicha qandaydir tashkilotdan ruxsat so'ralardi, to'g'rimi? Qaysi tashkilotdan ruxsat? Muhofaza qilish davlat qo'mitasi bor. Davlat nazoratini daraxtlar kesish bo'yicha qaysi daraxtlar kesishga ruxsat berilgan, qaysi noyob daraxtlarga umuman moratoriy e'lon qilingan nazoratini ular boradi. Ekopartiya faqat daraxtlar kesishni oldini olish nimasi bo'yicha jamoatchilik nazoratini olib boradi. O'zi menimcha ekopartiyani umuman xabari ham bo'lmasa kerak, hozir bu qaysi hudud va ekopartiyaga menimcha sizlar Telegram kanalingizda bormi o'zi? Bor, bor. Sizlar Telegram kanaliga ham kelib turadimi? Shunaqa noqonuniy daraxt kesilyapti degan xabarlar kelib turadimi? Ha, murojaatlar qayta murojaatlar bilan bog'langan botimiz bor. O'shalarga ma'lumotlar kelib turadi. Biz kelgan ma'lumotlar bevosita ekologiya qo'mitasi bilan birgalikda joyiga chiqib o'rganib, chora ko'rish ishlari olib boriladi. Mana ekologiya partiyasining saylov oldi dasturida bir katta-katta va'dalar berilgan edi. Biz daraxt kesilishiga yo'l qo'ymaymiz, daraxtlarni noqonuniy kesganlarga ayovsiz kurash olib boramiz degan. Lekin undan keyin ham ancha-muncha daraxt kesildi. Partiya xabarsiz qolib ketgan paytlari ham bo'ldi.
kim cezalandı? Var mı? Bizde şunda bir fark, statistika var mı? Şu arada mesela, aytaylik, mana şu adam, mana şunca jarima to'ladi yoki shunday bir jinoyat javobgarlikka tortildi degan bir faktlar bormi yoki istagan odam istagan joyda biz bilmaymiz hozir bu qaysi daraxtni kesayapti bu ehtimol kerakli daraxtdir hozir uni o'rniga yana archa ekamizmi yo'q daraxtlarni kesish bo'yicha moratoriy e'lon qilingan bu nomuayyan muddatga uzaytirildi o'zi daraxtlarni kesishga cheklov endi orasida kesilishi moratoriy e'lon qilinmagan daraxtlar bor. Ayrim daraxtlar turlari. Shuni kesilishiga sabab nima mana shu daraxtni kesilishiga sabab? Endi bu daraxt muddatini o'tib bo'lganmi? Yo'q, hozir bilmadim endi rasmdan qaysi hududda qanday daraxt kesilgan mana bizda marhamat. Marhamat javob bering aka. Bu masala bo'yicha ijtimoiy tarmoqlarga chiqdi. Rahmat shu ijtimoiy tarmoqlarga chiqargan ommaviy axborot vositalari. Hozirgi kunda o'rganish olib borilyapti. Ko'rinib turgan daraxtimiz ko'kterak daraxti. Bu ko'kterak boya eng qimmatlardan biri dedi. Qimmat daraxt turiga kirmaydi. 78 turdagi daraxtlar qimmatbaho daraxtlar. Lekin bu juda baland o'sadi va soya yaxshi soya beradi. Baland o'sadigan 30-40 yildan keyin bu mana tanasida ko'rinib turibdi. Tanasiga qurt tushib, chirib boshlaydigan daraxt. Hozir bu bo'yicha. Hozir qayerdan ko'ryapsiz uni tanasiga qurt tushganini? Mana bu ichida o'zi rangi o'zgarib, mana ko'rinib turibdi tanasi. O'sha daraxt kesilgan stoli, novdasi, mana kesilgan joyidan ko'rinib turibdi. O'sha yerdan yoshini ham bilsa bo'ladi. O'sha ekologlarimiz, mayli kim bo'lsa ham, Fanlar akademiyasi xulosalari olinadi. O'shanda daraxtlarga qaysi paytda ikkita holatda o'sha asosan kesishga ruxsat beriladi, belgilangan tartibda. Haqiqatan ham kasallikka chalinsa, i tabiiy ofat bo'lganda kasallikka chalindi degani mingta bir ko'p yo'nalishlari bor. Hasharotlar bilan zararkunanda kasalliklar boshqalar. Ikkinchisi o'sha tabiiy ofat bo'ladi. Hozir buning kasalligi yonidagi daraxtga ham o'tadimi? O'tadi albatta. Albatta. Bunda hozir hasharotli kasallikmi? Hozir qanday qilib o'tadi? Ildiz orqali o'tadimi? Ildiz orqali, havo orqali, shamol orqali va hasharot orqali kasallanish bor. Lekin tizimli ildiz orqali, barg orqali o'tishi ham mumkin. Xo'p, endi mana shu hozir yonidagilar ham o'rganiladi-da, to'g'rimi? Albatta. Agar ularda ham shu kasallik aniqlanadigan bo'lsa, ular ham kesib tashlanadimi? Hozir o'rganish olib borilyapti bu bo'yicha. Endi manzarali daraxtlarning kasallik va zararkunandalari bilan zararlanishi, umuman zararli organizmlar bilan zararlanishi bu har xil vaziyatda bo'ladi-da. Biz suhbatimizni boshida aytganimizda bu ekologik omillardan kelib chiqadi. Ba'zi hasharotlar yil qurg'oqchilik kelgan paytda nisbatan kamayib ketadi ular ko'payishi. Ba'zi kasalliklar, ba'zi hasharotlar sal yog'ingarchilik ko'proq bo'lganda sal spishga beradi, ko'payib ketadi. O'sha yili zararlash alomatlari kuchayadi, ko'proq bo'ladi. Shuning uchun umuman qishloq xo'jaligida ham, manzarali shahar sozligida ham, boshqada ham buni oldini olish choralari ko'rib qo'yiladi. Shaxsan masalan qishloq xo'jaligi misolida oladigan bo'lsak, har yili bizda, masalan, yilda mana ko'pchilikka tanish mana g'allada zang kasalliklari tarqalishi ba'zi yillar ko'payib ketadi. U ko'paysa, ko'paymasa qishda bir masalan O'zbekiston sharoitida yetadigan zang kasalligiga qarshi ishlov o'tkazilgan dori zaxirasi zapas qilib qo'yiladi-da u. Masalan agar ko'paymaganda o'sha sepilmaydi, u bir yilda siroq o'tmaydi, 2-3 yil uni saqlanish muddat bor, keyingi yillarga olib qo'yiladi. Endi bu rasmlik zararlangan daraxt misolida ko'radigan bo'lsak, mana manzarali daraxtlar ham har xil so'ruvchi, kemiruvchi zarar kurandalar ta'sirida zararlanadi. Bunda mana tanasi mana po'stoq xo'rlar, har xil mana ko'rinib turibdi, ichi kovak bo'lib narsa bo'lib. Endi hasharotlar zararlangan o'sha kemiruvchi hasharotlar zararlash natijasida o'sha yorilib qolgan joylarga, teshik joyiga bahorda, erta bahorda yog'ingarchilik payti har xil saprofit zamburug'lar kelib o'tiradi-da, ko'zga ko'rinmaydi ular. O'z navbatida kasallik ham avj oladi. Ikki tomonlama hujum bo'lgandan keyin bu daraxt immuniteti ham kasallikka ham zararkunanda hasharotga chidashga yetmaydi. Natijada quriydi. Buni uchun nima qilish kerak? O'sha ma'lum bir hudud bo'lsa, faqat biz o'rganib qolganmiz, hokimiyatdagi o'sha obodonlashtirish, o'sha sariq forma kiyganlar qarash kerak. Ularni vazifasi hamma shunaqa o'ylaydi. Mana oddiy misol, uyingizga eksangiz, daraxt eksangiz, uni suv qo'yasiz, chopasiz, ishlov berasiz. O'zingiz misol uchun mutaxassis bo'lmasangiz, mutaxassisdan maslahat so'raysiz. Dilshod aka, ayni dam rejissyorimiz bizda yana reklama e'lonlari ekanligini ma'lum qilyaptilar. Siz o'zi reklamaga navbat beradigan suhbatdosh ekansiz.
Dilshod aka, mana hozir aytayapsizki, mana shu daraxt kasallanganligi ko'rinib turibdi, deyapsiz. Endi men masalan ekolog emasman, daraxtshunos emasman, da? Men masalan bilmayapman shuni. Mana shuni kesib tashlashdan boshqa yo'li yo'qmi? Ehtimol bir qanaqadir bir ximikatlarimiz bor-ku chet eldan valyutaga olib kelayotgan ximikatlarimiz. O'shalar bilan buni asrab qolish imkoni yo'qmi? Bu daraxt kesilishiga xulosa bera olmaymiz, lekin xarajat qilib dori sepadi shunga. Mana po'zloq qismi, misol uchun epidermis qavatini karantin nima yeb bo'lgan zararkunandi. Karantin aytadi, obodonlashtirish deydi, ekologiya deydi, bir-biriga tashlamaslik kerak, jamoat. O aslida kimning vazifasi shu? Shuni kesib tashlamasdan o'sha kimning hududida qaysi tashkilot yoki qaysi misol uchun xo'jalik yurituvchi subyekti hududida bo'lsa o'sha javobgarmi? U ekkan, uni misol uchun hududida o'zi ekkanmi yoki keyinchalik misol uchun u hudud unga o'tganmi? Buni kuzatib borasiz, sug'oraldi. Mana atrofiga qarasangiz, mana yashil chiroyli gazon ekilgan, boshqa qilingan shu yillar. Mana shu endi siz bu holatga kelmagan. Sizlar mana hammangiz ekologsizlarda, o'sha tushunasizlar. Necha yillik kasali bor ekan shuni? Masalan, men tushunayotganim ham yo'q, hozir qayerga qarabsiz uni kasali borligini bilmayapsiz. Mana o'zgazuvchi to'qimasini mana yedirilib, sarg'ayib. Necha yil davomida shu ahvolga keladi? 4-5 yillik kasali. Kamida 4-5 yillik kasali. Xo'p, o'sha bir narsalarni sepib buni hayotga qaytarish mumkin emasmi? 3 yil, 4 yil oldin sepib boshlash kerak edi, birinchi belgilari paydo bo'lgan paytda. U daraxt oqlangan bo'lsa, qayerdan bildinglar buni kasal ekanligini? Mana kesilgan joydan ko'rinib turdi. Kesilmasdan oldinchi. Qo'ng'ir bo'lib tomonidan ko'rinadi. Tashqi tomonidan ko'riladi, u postloqlarda bilinadi, teshiklar bor. Nimaga obodonlashtirish aytar ekan ekologiyani vazifasi, ekologiya aytar ekan karantinni vazifasi. Kim bu haqda xabar berdi ekan? Sodda qilib aytganda, mana bu hozir ekologiyadan qatnashadigan akamiz bilarlar, zarar kunandalar bilan, kasalliklar bilan zararlanish reytingi borda, bularda bo'lish kerak. O'sha 70%dan oshgan kasallanish darajasi, 50%dan oshgan yoki 90%ga kelib qolgan. Kesish kerak bo'lgan, kesish kerak bo'lmagan, ya'ni profilaktika qilib uni oldini olish kerak bo'lgan daraxtlarimiz ham bor-da. Hozir biz yoppasiga mana kimdir qarayapti, buni uje dorini sepasanmi, kes deydi. Kasallangan bo'lani qurt tushibdi, kes. Mana oqartiruvchilarni qilishibdi-ku. Chiroyli qilib qo'yibdi-da endi, go'zal. Endi hozir mana shuni o'rniga nimadir ekilar. Ehtimol yillar davomida yotar bu joy, yana bir yana bitta soya tashlaydigan daraxtdan mahrum bo'ldik. Agar yonidagilar ham kesilib ketmasa, mana bu yerda hozir ancha-muncha daraxt kesilganini ko'ryapmiz-da. O'rniga yana archa ekamiz endi, to'g'rimi? Bir archa ekamiz yoki kashtan ekamiz. Kashtan ham necha yil deganda bo'y beradi? Ha? Shunaqa bo'ladimi? Manzarali daraxtlar hozir yaproq barglilar juda ko'p. O'zimizda qilimlashtirgan har xil turlari bor. 40 turdan. Shuni to'g'ri, uni bu holga keltirish uchun necha yil kerak? Albatta kamida 20-30 yil vaqt kerak. Hozir bizda daraxtlarimiz yo'qligi bois yozda, jazirama issiqda quyosh to'g'ridan to'g'ri yerga tushyapti. Yerni qizdirib, xuddi shu yana havoga tepaga ko'tarilyapti. Uni issiqda biz qovurlayapmiz, to'g'rimi? Mana men bu agar daraxt bo'lganda shu narsa bo'lmagan bo'lardi. Mana hammasi o'sha shu munozara ko'rsatuvimiz boshida aytganimizdek egasiga bog'liq, mas'uliga bog'liq. Egasi kim? Xo'p, bitta tashkilotni ayting. Aniq kim biz o'shani hozir shunda bo'ynidan bo'lamiz. Bu yer kimga qarasa o'sha unga bu. Suratdan ko'rinib turibdi, shahar joyida bu. Balkim Toshkent shahri, balkim bir viloyat markazidir bu. O'sha obodonlashtirish hududidir yoki kanallar boshqarmasi hududi bo'lishi mumkin. Toshkent bilish kerak da uni. Tumanida bo'lgan voqea bu. Mana bular biladi. Hozir mana bu siz nechta daraxt kesilgan deb savol beryapsiz. Bu hammasi mana bitta ko'rinib turgan katta daraxtning tepa shoxi mana bular. Tepadagi shoxi pastga tushib tepadan kesib kelgan. Kesib tashlangan. Hozir mana tepa shoxida o'zi aniq bo'lib turibdi. Siz oqlangan joyida bilinmayapti kasallanganligi deyapsiz. Oqlangan joyining tepasida aniq, i tepa shoxida mana hashar zarar kunanda tushib 4-5 yilda zararlanganligi aniq bo'lib turibdi. Lekin men hozir buni oqlamoqchi emasman. Bunga balki ekologiya xulosa berganmi yo bermaganmi, bu bo'yicha o'rganish olib borilyapti. Bugun uje munosabat bildiriladi. Imkonini qilsangiz O'zbekiston telekanaliga ham yozma ravishda javob berishingizni so'ragan bo'lardik. Aynan mana shu ko'rsatuvda ko'rsatilgan lavha bo'yicha deb izoh bersangiz yana ham xursand bo'lamiz. O'rmon xo'jaligidan bizda kim? Sizsiz, a? Bizda tabiiy yo'llar bilan kelib o'sayotgan noyob o'simliklar va daraxtlar bormi? Bor. Va o'rmon xo'jaligining asosiy vazifasi bizda nimadan iborat? O'rmon xo'jaliklari, O'rmon xo'jaligi davlat qo'mitasi, men qisqacha aytib o'tmoqchiman, 2017 yil o'sha davlat rahbarining qarorlari bilan tashkil bo'lgan bo'lsa, uning asosiy vazifasi mavjud o'rmonzorlarni muhofaza qilish, qo'riqlash,
yangidan yangi yashil maydonlarni kengaytirish. Ya'ni o'rmon xo'jaliklari respublika bo'yicha 100 dan oshiq o'rmon xo'jaligi yurituvchi subyektlar mavjud bo'lsa, ushbu o'rmon xo'jaliklariga ajratilgan 12 million gektar yerda yangidan daraxtzorlarni, o'rmonlarni kengaytirish, qayta tiklash, takroriy ko'paytirish, samaradorligini, mahsuldorligini oshirish. Shu jumladan unda mavjud bo'lgan flora faunani o'sha muhofaza qilish, qo'riqlash, unga zarar yetkazmagan holda qo'shimcha foydalanishni tashkil etish asosiy maqsad. Ekologiyaning buzilishi, iqlim sharoitining yaxshimasligi o'rmon xo'jaligiga qanchalik ta'sir qiladi? O'rmon xo'jaligi albatta hamma butun insoniyatga, respublikamizda yashayotgan har bir insonga, har bir hudud, har bir flora faunaga ta'siri bor. Shu jumladan o'rmon fondiga ham. Bilasizmi? 12 million gektardan o'sha 3 million 200 gektar daraxtzorlar bilan qoplangan. Boshqa hududlarga solishtirganimizda biz oxirgi yillarda shunday xulosaga keldikki, boshqa hududlarga nisbatan solishtirganimizda o'rmon yerlarida o'sha o'rmonzorlar, daraxtzorlar saqlanib qoldi. Qaysiki ma'noda mana biz bizga berilgan yerlar mana Orol dengizining qurgan tubida Qoraqalpog'iston Respublikasi, Buxoro, Navoiy, Qizilqum cho'l hududi, olis-olis cho'l hududlari, baland-baland o'sha qiyaliklar, tog'li hududlar beriladiki, maqsad o'sha yerlardan qishloq xo'jaligida foydalanib bo'lmaydimi? Demak, daraxtzor ekib ekologiyamiz kislorod bilan boyitaylik. Ana shu maqsad bizaniki. Shu jumladan juda yaxshi nima qildingiz? Noyob daraxt turlari. O'sha lekin biz bu butun respublikani biz axvat qila olmaymiz 12 million gektar bilan. Lekin qamrab ola olmaymiz. Lekin o'sha yerdagi mavjud daraxtzorlarni biz ko'paytirish yo'lini qilsak ham katta ish bo'ladi. Bu borada O'rmon xo'jaligi ilmiy tadqiqot instituti bir qancha ishlar olib borilmoqda. Hozirgi kunda o'rmon xo'jaliklarimizda 70 ga yaqin daraxt va butalarning ko'chatlari, nihollarini yetishtirish yo'lga qo'yilgan. Albatta ko'chatchilikda qishloq xo'jalik ko'chatchiligi bor, o'rmon xo'jaligi boshqa daraxt va butazorlarning ko'chatchiligi yaxshi rivojlanishga yo'lga qo'yildi, intensiv. Shu jumladan introduksiya qilish, iqlimlashtirish juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Hali aytdik. Mana shu siz hozir aytayapsizki, o'rmon xo'jaligida ko'chatlar yetishtiriladi deyapsiz. Yangi bino qurilsa, biz hozir yonida daraxtlar, chiroyli daraxtlar ekiladi, har xil daraxtlar ekiladi. Shuni ham o'rmon xo'jaligi ta'minlab beradimi? Yo'q. Yetkazib beru kimdan olinadi mana shu ko'chatlar? Vakolat buni xohlagan tashkilot hozir tanlov asosida Shreyderdan oldatda Shreyderdan. Mana men bitta narsani aytib ketay. Vakolat doirasida davlat tashkilotlarining o'rtasida orasida vakolat doirasida manzarali ko'chatchilikni odatda bizda bizdan qabul qilib sotib olishlari yoki umuman yetkazib berishimiz mumkin. Sizlardan tashqari ham bor-a? Bizdan tashqari 70-80% xususiy. Men nima uchun so'radim? Mevali ko'chatlar Shreyderdan. Men nima uchun so'radim? Mana Toshkent shahrida o'sha ipodrom dehqon o'sha ipodrom bozoridan betonka yo'l orqali kelaversangiz, rosa ildizi skotchlangan daraxt ko'chatlari Yunusobodda ham bor jumladan. Asosan shamollagan ildizli daraxtlar sotiladi shu yerda. Kimdir nazorat qiladimi shularni? Buni bu ko'chatchilikda o'zimiz ham 30 ta shunaqa archa olib kuyib qolganmiz masalan, shaxsan o'zimiz. Bizga ko'p bunaqa murojaatlar bo'ladi. Bizga shuni kimdir nazorat qilish kerak-ku. Yo'q, biz respublika miqyosida ko'chatchilik bilan shug'ullanuvchi subyektlarga nazorat qila olmaymiz. Endi qarang, o'rmon xo'jaliklaridan tashqari, o'rmon xo'jaliklaridan 200 millionni umuman hisobini oladigan bo'lsa, 200 millionni maksimum 20%ini biz yetkazib bera olishimiz mumkin. Qolgan qismini ko'chatchilik bilan shug'ullanuvchi xusus tadbirkorlar, fermer xo'jaliklari va tomorqa yer egalari yetkazib beradi. Bu talabdan kelib chiqqan holda. Misol qilib olaman, Farg'ona viloyatining Quva tumanida, Surxondaryo viloyatining Denov tumanida, boshqa joylarda, Xorazm viloyatidan anor fermer xo'jaligi misol. Har kuni juda ko'p eshitamiz, ko'ramiz, bilamiz, millionlab ko'chat yetishtiradi, millionlab. Tut ko'chatlari, safora ko'chatlari Xorazm juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Endi betonkada o'sha har kunlik hayotimizga keladigan bo'lsak, betonkada boshqa joylarda juda ko'p ko'chatlar yetishtirib sotishadi. Aytganingizdek, ildiz shamollagan, boshqa qilgan. Bor ko'chat hamma narsa vijdon oldida insoniyat javob berish kerak. O'sha ko'chat sotayotgan odam ham men o'zim guvoh bo'lganman o'sha narsani mana mutaxassislar yaxshi bilishadi. O'sha paytda yashnatib gullatib turadigan stimulyatorlar haligi nimalar qo'yishadi, o'tkazsa bo'ldi mahsulotni. Siz o'shanaqalarga duch kelgan bo'lsangiz, ko'chini yechib yerga qadashingiz bilan ertasiga buni ma'lum muddatdan keyin o'z kuchini yo'qotadi haligi dori ximikatimiz. Undan keyin shunaqalar bor, haqiqatdan nimalari nega masalan shularga nisbatan bir dalolatnomami? Masalan, o'rmon xo'jaligi bu davlat idorasi. Sizlar shunday vakolatga egasizlar, yetkazib berish vakolatiga masalan-da. Vakolatimiz bor.
Xo'p, endi uni xususiy tadbirkor deymizmi, kim deymiz, men bilmayman, lekin xalqni aldashda bu. Albatta. Bu bo'yicha mahalliy hokimliklar bilan mana ikki patrul. O'sha yashil makon milliy loyihasi doirasida xuddi shulardan ko'cha sotib olishmadi degan kafolatni ham bera olmaymiz-da. Endi qara, juda to'g'ri, u kafolatni ham berishmaydi. Kafolatni ham berishmaydi. Biz bilmaymiz-ku, o'shalardan olgan bo'lishi mumkin, tomiri shamollagan, lekin bu yerda pul ketyapti, pul sarflanyapti. Bu ham adashmasam tizimli yo'lga qo'yilgan narxlarni asossiz oshib ketishi va mana shunday ko'chachilikdagi nuqsonlarni oldini olish uchun eka patrul, eka xizmat, shuningdek hisob palatasi. Eka partiya deyapsizmi? Eka patrul xizmati. Eka patrul xizmati. Mana ular faqat kesish bilan oldini olish emas, bunaqa holatlar bilan ham shug'ullanishadi. Shu eka partiya mana shunaqalarni masalan bir eka partiyada endi har holda siyosiy partiya bu. Masalan borib, shularni o'rganib mana ko'chatingizni shunchasi yaroqsiz, mana bunchasi yaroqli ekan deb nahotki shularga bir qandaydir chora ko'rish mumkinmi? Xalqni aldayapti-ku masalan shular ham. Hammamiz ham uyimizni oldini yashil makonga aylantirish xohlaymiz, lekin ekkan ko'chatingiz tutmasa u qanaqasiga masalan kislorod uchun ekamiz, yashil soya tashlasin uchun ekamiz. To'g'ri, lekin bevosita ularga chora ko'rish nimasi yo'q. Nima xalaqit beradi sizlarga? Yo, nizomingizda yo'q bunaqa joyi. Nizomimizda emas, bu tadbirkorlarni qonuniy ko'chatchilik bilan shug'ullanadigan tadbirkorlarga aniqlik kiritish kerak. Avvalo u qanchalik tadbirkorlik subyektimi, yo'qmi? U haqiqatda u yuridik shaxsmi degan bir savolga javob berish kerak. Nazorat qiladigan tashkilot boshqada, baribir bizda vakolatimizga kirmaydi. Xo'p, eka partiya haqqi bor-ku, masalan shuni o'rganib bering deb masalan bir iltimosnoma kiritishga haqqi bormi yo'qmi? Bor, bor, albatta. Lekin shu paytgacha qilganmisizlar shu ishni birorta mana shunaqa sotuvchilarga nisbatan birorta bir tashkilotga so'rovnoma kiritganmisizlar? Shuni bir o'rganib beringlarchi deb. Marhamat. Rahmat, o'rinli savol berdingiz. Haqiqatda men Toshkent shahar misol qilib oladigan bo'lsak, shahar atrofida sotiladigan manzarali, mevali, umuman peyzaj butalar, ko'chatlar haqida hozir siz savol berdingiz, kim nazorat qiladi deb. Toshkent shahrida 40 ga yaqin Toshkent shahar o'simliklar karantini himoyasi boshqarmasini tuman davlat inspektorlar faoliyat yuritadi. O'sha Toshkent shahar atrofida o'sha xalqqa yo'li deymiz, sotiladigan manzarali va ko'chatlar butalarni nazoratini oladigan bo'lsak, ularda turgan mahsulot, ya'ni ekish materiallari, ko'chatlarni 60% importdan olib kelgan ekish materiallari, o'sha Turkiyadan olib kelgan butalar, peyzajlar, mana o'zimiz taflan deymiz yoki o'sha moviy sarvi deymiz ekish materiallari, qolgani 40% Surxondaryodan, Qashqadaryodan olib kelgan mahalliy ko'chatlarimiz, archalarimiz, majmuenik, kipariz, shunga o'xshagan archalar. Ularga nisbatan ta'sir etish, ya'ni o'sha tadbirkorlik subyektlari ayrimlar ro'yxatdan o'tmagan, o'sha daromad qilish maqsadida o'sha umuman dehqonchilikdan xabari yo'q odam ham bo'lishi. Xuddi shunday olib kelib, ma'lum bir miqdorda bu kishi aytganda biostimulyator sepib turibdi, ya'ni vegetatsiya davom ettirganga qadar ekish boshlangandan so'ng qurib qolyapti. Bu uchun bizning inspektorlarimiz karantin nazoratini olib boradi. Belgilangan tartibda bizdan ichki fitosanitariya sertifikati mavjud. Mahsulotda zarar kunida aniqlanmasa, o'sha o'zini unuvchanligini saqlab qolgan bo'lsa, unga nisbatan ichki fitosanitariya sertifikati beradi. Agar karantindagi boshqa zararli organizmlar zararlanib, qurib qolish oqibati yoki zararlanish holati bo'lsa, o'sha belgilangan tartibda unishtajina deymiz, yoqib yo'qotadi yoki o'sha bir hududdan ikkinchi hududga, viloyatdan keladigan bo'lsa, olib kirishdi, Toshkent shahariga olib kirish to'xtatiladi. Ichki postlarda ham davlat inspektorlari faoliyat yuritadi. Kontrolni haqiqatdan O'simlik karantini himoyasi agentligi nazorat qiladi. Bu shu kunga qadar ushbu tadbirkorlik subyektlari noqonuniy faoliyat yuritadigan 63-tasiga biz o'sha belgilangan tartibda dalolatnoma tuzib, ma'muriy javobgarlikka tortganmiz. Agar imkoni bo'lsa, bu haqda bizga ham bir yozma ma'lumot jo'natsangiz xursand bo'lardik. Mening qo'limda mana studiyaga o'rnatilgan telefonga kelib tushgan savollar. Bu savollarni hozir o'qib chiqdim. Asosan bizda mana bu yerda aytilgan masalalar ko'tarilganligi bois ularni o'qimadim, lekin bu yerda o'sha o'simliklarni nobud qilayotgan ayrim bir zarar kunandalar haqida ham gap ketgan, ko'rsatuvimizda bu haqda to'xtaldik. Bugungi ko'rsatuvdan qilgan yagona xulosam shu bo'ldiki,
Biz bugün odatda ekologiya deganda bizga doim o'sha suvga, ariqqa axlat tashlash yoki tog' yonbag'irlarni borib bir toza saqlamaslik holatlari nazarda tutiladi. Lekin ekologiyaning ifloslanishi, iqlimning ifloslanishi bilan bog'liq shuncha gap bor ekanki, biz hali buga yana bitta ko'rsatuvimiz, yana bitta sonini bag'ishlasak ham gapirishga gap topiladi. Shu narsani unutmaslik kerakki, biz chetdan mahsulot olib kelamizmi? Chetdan nimadir urug' olib kelamizmi? Toki o'zimiz ham mana shu ekologiyamizni yaxshilash uchun o'zimizdagi mahalliy o'g'itlar bormi, mahalliy mahsulot bormi, uni sifatini yaxshilash uchun olimlarimiz toki ilmiy izlanishni olib bormas ekan, o'zimizda eng kuchli laboratoriyalar ishga tushirilmas ekan, ekologiya partiyasi o'zining borligini namoyon etmas ekan, karantinlar o'zimlik karantini davlat qo'mitasi agar har bitta masala bo'yicha o'zining bayonnomasini kiritmas ekan, bu muammo yana 10 ta ko'rsatuv qilsak, 10 ta ko'rsatuvdan keyin ham o'z holicha qolaveradi. Shu bois aytmoqchi bo'lganim, bu masalaga daxldor bo'lgan, bevosita javob berishi kerak bo'lgan mutasaddilardan bugungi masala ko'tarilgan masalalar bo'yicha javoblarni kutib qolamiz. Bu O'zbekiston telekanalida Munozara maydoni loyihasining navbatdagi soni edi. Barchangizga rahmat.